Asosan hozir mana Telegramda dahshat degan narsani ochkim kelmaydi, bor-ku. Nimaga u qamoqqa o'tirganligi haqida ochiqlanmagan hech qayerda? Buning ustiga bundan sal oldin Anvar Qoraqa pichoqlangan bo'lgan 2009-yil, 2007-yil yana bir hodisa bo'lgan. Xayrli Hamidov kaltaklangan holatda degan ko'zlari ishgan holatlar. O'sha holat aytib berish lozim bo'lsa, aytib bering, nima holat bo'lgan o'zi aslida? Tergovda ham aytganman, sudda ham aytganman. Misol uchun Xayrli Hamidov qamoqqa kirgandan keyin yoki chiqqandan keyin Xayrli Hamidovdan kechganlar va Xayrli Hamidov kimdandir kechganlar bo'lganmi? Riyodan teparoq gunoh bormi deb so'rashganda bir odamni amalini riyo deb o'ylashing degan. Ba'zi sohalarda bo'layotgan korrupsiyani ko'rib turib, futbolda hech narsa bo'lmayapti ham deb qo'yadi odam. U yoqda yurgan paytim ham mana hech kim so'ramasdi nima qilgansiz deb. Bilardi-da. Shas qamaganman o'zi bu strategiya yarasha deganimda e'tiroz bildirgan. Aka siz gapirmang, uyat bo'ladi degan. Siz ishing taqqilatgan su kelib deganda. Masalan Hazratga borganimda bu atayin qilingan deganlar Hazratamda. Buni o'rganish kerak deb turib, menimcha murojaat ham qilganlar. Shayx Hazratlar namoz o'qib ro'za tutganligi uchun yutqizib qo'ydi. Arab futbolchilari ustidan kulib ketdi degan gaplar bo'ldi. Sana haqqing yo'q qalbga kirishga. Umrida o'ynamagan pozitsiyalarga o'sha kuni o'ynatdi. Bilmadim, endi murabbiylik masalasida ham qaraganini isbotlaganida. Yutuqdanmi yoki mag'lubiyatdanmi sharhlayotganingizda hozirgi ko'cha tilida aytganimizda makillab qo'ygan holatingiz bo'lganmi? O'sha oyatni aytib turib chiqishar ekan va o'zlari aytishar ekanki, mana Alloh taolo berdi hayot. Xuddi o'sha oyatda so'raganingizda berdi. Endi va endi tur deb turib, ularga ham zaryatga bo'lganda shu narsa. Men prinsipim bordi. Sen nimani ustidasan, men nimani ustidaman, nimaga bunaqa turibsan deganda. Men o'qiganman, dasturda o'qiganman uni radioda. U bola uni eshitmagan. Qirg'izistonlik Abdulla Domla haqida fikringiz, ma'ruzalarini eshitib turasizmi dedilar. Men sizga payg'ambar alayhisolamdan dalil keltirsangiz, G'azzolini aytyapsizlar dedilar. Diqqat, O'rta Osiyoda ilk bor qandli diabet, ya'ni saxr kasalligiga qarshi super yangilik. Alla diabet preparati. Siz diabetdan azob chekyapsiz. Sizni oyoqlaringiz og'riyaptimi? Ko'p chanqab, hojatga ko'p qatnayapsiz. Sizga tabiiy o'simliklardan tayyorlangan Alla diabet preparati yordam beradi. Dorixonalardan so'rang. Narxi atigi 50-55 ming atrofida. Ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling va malakali mutaxassislardan bepul maslahat oling. Ko'rsatuvimiz hamkori Bashkent restorani. Bu nima deyotganlarga bu oilaviy taomgoh. Eng mazzali taomlar aynan siz uchun. Tashrif sizdan, xizmat Bashkent restoranida. Assalomu alaykum, Chotki TV kanalini kuzatuvchilar. Assalomu alaykum. Bizga o'z kommentariyalarini qoldiradiganlar, dislike, likelar bosadiganlar. Biz yana efirga chiqmoqchimiz va mehmon tanladik. O'zbek hayotida, o'zbek jamiyatida o'z o'rniga ega bo'lgan sharhlovchi, jurnalist, boshlovchi Xayrulla Hamidov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xayrlaki, biz har bir mehmonni taklif qilganimizda bugungi siz bilan bo'ladigan suhbatimizda hech bir joyi, hech bir berilgan savol va olingan javoblar kesib tashlanmaydi. Bunga roziligini intervyudan oldin olamiz, shuning uchun sizni ham roziligingizni olmoqchimiz. Javob bermaslik huquqi ham bor ekan. Albatta, agar savol ma'qul kelmasa, bu savolga javob bermayman deyishingiz mumkin. Faqat nimaga javob bermayotganingizni aytsangiz bo'ldi. Xo'p, o'zingizni va bizni muxlislar bilan ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Chotki TV muxlislari avvalambor mana shunday taklif uchun minnatdorchilik bildiraman va suhbatimiz chotki bo'ladigan bo'ldi. Xayrligi ba'zi bir savollarimiz odobsizlikka yo'yilishi mumkin tomoshabinlar tarafidan, lekin maqsadimiz, niyatimiz Alloh guvohligi deytamiz ijobiy. Ya'ni sizni beradigan hayotdagi, jamiyatdagi, kasbiy nuqtai nazar, oilaviy nuqtai nazardan beradigan javoblaringiz kimgadir nimadir naf tegishidan umidimiz yo'q emas. Shuning uchun to'g'ri qabul qilasiz degan umiddamiz, bu behurmatlik yo'yimiz. Darvoqe, bizga kommentariyani negativlarini zo'rini nasafiy bilan bo'lgan suhbatda yozganlar diqqatiga. Men yomon ko'rinib, yomon savollar berib, hurmatsizlik qilgan bo'lsam ham natijani hisob-kitob qilmoqchiman. Aynan nasafiyni yomon ko'radiganlar soni o'rniga faqat yaxshi ko'radiganlar egalladi. Bundan xursandmiz. Davom etinglar kuzatishi va o'z fikrlaringizni qoldirishi. Qo'limdagi mahsulot xonimon gul asali. Bu mahsulot ko'p kasalliklarga davo bo'lgani uchun sizlarga tavsiya qilaman. Immunitetingizni ko'taradi. Qon bosim borlar uchun qon bosimini me'yorlashtiradi va qonni suyultiradi. Mo'jizaviy xonimon asali bepushtlikni davolaydi. Erkak va ayollar kasalligida ham juda ham foydali. Asablaringizni tinchlantirib, bosh og'rig'ini qoldiradi. Barcha kasalliklarni asal orqali davolash mumkin degan gap bejiz emas ekan. Ekraningiz ostidagi raqamga murojaat qilgan holda siz ham to'liq ma'lumot olib buyurtma bering. Xonimon gul asali sog'lig'ingiz garovidir. Xayrli Hamidov mag'lubiyat va yutuqlar haqida ko'p sharhlaydi va sharhlovchi deb biladi ko'pchilik.
Bugün günde uzun YouTube ve yutkızıklar hakkında yapılabilir mi? Uzun gözü. Ama uzun şarkıların oyunlarımda, uzun köpçülü muhlisliğim bilmedi. İstergen şarkıları için en zor benefis şarkı, bir cama yutkızıp dururken bu zaman comeback kılıyor. Bir nol yutkızıp dururken de ikide gol olurdu. Son iki dakikalardan keçi Cristiano Ronaldo ikide gol olurdu. 89-95 dakikalarda. O şuna oyunlarını mazaklan şarkıları için. Ve tabii ki ayak hayat ki koçuladığım bu zaman, ben de şu halatla bugün. Yani yutkızıklı idamlarımız bugün. Nimanidir boy bergan paytlarimiz bo'lgan, lekin evaziga Alloh taolo ikkita narsani qaytargan paytida o'sha comeback sifatida qabul qilib qo'yganman. Ya'ni o'zimdan deb bilmaganman. Avvalambor shukr qilganman. Ikkinchi navbatda mana shu mag'lubiyat paytida mag'lub muhim, yiqilish muhim emasdi, fojia emasdi. Yiqilgan odam o'rnidan turmasligi fojia. O'sha o'rnidan turganligim uchun mukofot qilib berildi shekilli deb xursand bo'lganman. Shuning uchun futbolga o'xshab ketadi o'z hayotim. Siz hiç kaçan yıkılıp onun yüzüne durmayan halat bulmayan mı? Yok. Kaysi doğru halatta, kaysi doğru cephada? Yok, şimdi araya şurada kop oturken paytım bu gen. Yani yıkılgenmez bu oturken halat. Yani yıkılgen de ki adam oturmam kalışı mümkün mü? Ne oturmam kalışı mümkün? Kanaka mamada kabul kılınsayım, şu söz çöreken o zaman. Keyin oradan turuş için adam misal için anca uzak qattiqroq zarba bilan tushsa, tasavvur qiladigan bo'lsak, birdan o'rnidan turmaydi-ku. Sekin turadi, yo'q, oyog'ini uyushib qo'ygan bo'ladi. Keyin turgandan keyin atrofga qaraydi, yurib olmaydi ham. Keyin sekin yurib, o'sha yurishni eslab, keyin birdan yugurmaydi demoqchiman-da. Menda ham qancha uzoq vaqt davom etgan bo'lsa, o'sha o'tirish davri, turishga ham nisbatan shuncha vaqt ketgan. Ya'ni oson bo'lmaydi bu narsa. Birdan jamiyatdagi o'rinni tiklab olish, boy berilgan o'sha boyagi comeback. Shuning uchun muhimi o'sha paytda inson umid bilan yashash kerak-da. Umidsiz inson menimcha o'sha paytda o'zida nobud bo'lgan bo'ladi. Menda bu masalada anaqa yo'q, kamchilik yo'q, ya'ni har doim umid bilan yashaganman. Endi bu narsalarni tushunganligim uchun to'g'ri qabul qilganman va to'g'ri qabul qilganim uchun balkim mukofot o'laroq berilgan bo'lsa kerak. Xo'p, tanqidga, negativga immunitetingiz qanaqa? Yani tabii qarayman, chunki bizda juda ko'p tanqid bo'ladi. Biz hozir boya dastur boshlayotganingizda oldingi ishtirokchi xususidagi negativlar haqida gapirdingiz-ku. Bu bir bo'ladi sizlarda. Bizda har o'yinda bo'ladi. Har o'yin chunki bizda emas, Xayrulla Hamidovga nisbatan. Yo'q, o'zi umuman sharhlovchilarda bordi. Bu narsaga davomiy bo'lgandan keyin odam ko'nikish hosil qiladi. Masalan, ikkita jamoani sharhlaganingizdan keyin istasangiz istamasangiz bittasiga yomon ko'rinish boshlaysiz. Hakamga o'xshaymiz-da. Hakam ming o'yinni zo'r adolat bilan boshqargan bo'lsa, yutqizgan jamoani futbolchilarga yomon ko'rinadi, muxlislarga yomon ko'rinadi. To'g'ri boshqargan bo'lsa ham. Sharhlovchilikda ham shunaqa. Shuning uchun negativga bet qotib ketgan o'zi aslida. Lekin baribir tahlil qilaman, juda ko'p komment o'qiyman o'zi YouTube'dagi sahifamda ham, boshqa ijtimoiy tarmoqlarda to'g'rilardan olaman. Ya'ni unaqa haligi ba'zilar aytadiku, butunlay e'tibor bermayman. E'tibor bermaydigan odam bo'lmasa kerak. Mashhur odam borki e'tibor beradi, bo'lishi mumkin emas. Har holda saviyali odamlarni yozganidan to'g'ri xulosa olaman. Shuning uchun negativdan ozgina bet qotgan, ammo xulosa olishga kelganda men bag'rimni ochaman. Hozir negativ haqida, tanqidlar haqida ko'tarolasizmi yo'qmi degan savoldan keyin beradigan savolim o'rniga bitta savol tug'ildi. Uni ham beraman lekin. Siz bilan meni mashhurlik darajamning farqi nimada? Boshqa-boshqa jabhalarda. Masalan, misol keltirib ayta olasizmi? Misol uchun, uyda Wi-Fi bor odam siz yaxshiroq taniydi. Ya'ni YouTube'da ko'rish kerak-ku. Ikkalamiz safarga chiqsak, misol uchun GAI xodimi to'xtatishi mumkin yoki postada to'xtatishimiz mumkin. Ko'proq men tanib o'tkazib borishim mumkin, chunki bari futbolga qiziqish ehtimoli bor-da. Futbolga qiziqmagan taqdirda ham oldingi dasturlarni, diniy dasturlarni eshitgan bo'ladi. Mana shu tomonda men mashhurroqman demoqchi emasman. O'zimman ish hal qilish masalasida kelamiz chiqqanimizda ko'proq men yordam tegishim mumkin, lekin bugungi kunda, mana misol uchun ijtimoiy tarmoqlar rivojlanayotgan paytda hammani boshqa tomondan o'rni chiqib kelyapti, deb mana shu masalada siz mashhurroq bo'lsangiz kerak internetda. Sohangizdan kelib chiqib, sharhlovchilikdan emas, kelib chiqib bugungi kunda jamiyatda faol bo'layotgan va zo'r ketayotgan soha bilan juda ham oqsayotgan soha qaysi sohani aytasiz? Guanjo
tibbiyot klinikasi. An'anaviy Xitoy tibbiyotining samarali usullarini o'zida mujassam etgan Guanzhou tibbiyot markazida reumatizm, semizlik, vazn yo'qotish, nevrologiya, buyrak kasalligi, oshqozon ichak kasalliklari, erkak va ayollardagi kasalliklar, jigar kasalliklari, bosh aylanish, insult, gemoroy, buqoq, quloq, tomoq kasalliklari, yurak kasalligi, teridagi barcha kasalliklar, bel va umurtqadagi grijalardan va boshqa ko'plab kasalliklardan qiynalayotgan bemorlarga igna qo'yish, bankali massaj, mashhur dorivor giyohlardan hamda Xitoy an'anaviy tibbiyotining o'ziga xos yo'nalishlar asosida shifo ulashiladi. Davo muolajalari Xitoydan tashib yurgan tajribali mutaxassislar tomonidan olib boriladi. Guanzhou tibbiyot klinikasi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va dardingizga shifo toping. Oqsayotgan soha menimcha baribir hali ham ta'lim deb o'ylayman. Bekorga bong urmayapti. Hamma mutaxassislar, blogerlar, jurnalistlar ta'lim tizimi birinchi navbatda tuzatilishi kerak va o'nglanishi kerak bo'lgan sohada. Shundan keyin jamiyat rivojlanadi. Mana ko'ryapmiz-ku. Lekin menga yoqayotgan pozitiv gapiradigan bo'lsam, bu blogerlikmi, jurnalistikmi bilmayman. Mana bu erkin so'z, hamma o'ziga minbar istayotganligi va hamma o'zini haqqi, huquqini himoya qilayotganligi va bu borgan sari rivojlanayotgani meni xursand qiladi. Ya'ni bir kun emas, bir kun shu narsa buni yopib tuzata oladi. Chunki hamma haqqini so'ragandan keyin oxiri ta'lim tizimidagilar ham haqqini so'rash boshlashadi degan umiddaman. Men sizni kuzatishim jarayonida shuni sezdimki, bugun taniqli bo'lgan odamlar orasida juda ham unaqa yopiq odam emas ekansiz-da. Masalan, ochiq-oydin, oshkora hamma narsani gapirgansiz, o'ziga xos intervyular ham bergan ekansiz-da. Qaysidir bergan intervyuingizdan afsuslanganingiz bo'lgan va nimaga? Televideda bo'ladimi, YouTube'da bo'ladimi? Yo'q, men endi o'zi to'g'risini aytaman, endi hali kattaga yetib boshqalasiz. Hali ko'ngilga bir yaqin bo'ladigan, sal odam o'zini imiji bo'ladi, imijiga tushadigan narsalarga rozi bo'lganman har doim. Va rozi bo'lgan narsamdan pushaymon bo'lishim g'alati, chunki o'zimning qarorimda. Shuncha hozir eslolmayapman. Endi u yoqdan kelgan paytim boshida birinchi intervyuni u paytda intervyu olish menimcha uncha-muncha odam qo'lidan kelmayotgan paytda vaziyat shunaqa edi, 2015-yil. Shunda muallifidan emas Sayyodga intervyu berganman, u taklif qilgan, taklif qilgandan keyin boraman, hali adaptatsiya yo'q, nima bo'layotganini bilmayman, o'zani zavqlanib yurgan paytlarim, o'zi Dubay hamma joy ko'rinadi, Toshkent ham ko'rinayotgan paytda intervyu berganman, muallifidan emas, o'zimni gaplarimdan qoniqish hosil qilmaganman, chunki juda bir hayajonda, bir dovdirab intervyu berganman-da, o'shani ko'rsam kulgim qistaydi hozir. Ya'ni keyinchalik, keyin o'tib bo'lgandan keyin bunaqa demasam bo'lardi-yu. Nimaga buncha hayajon, buncha qo'rquv? Qo'rquv emas bu. Bilmaganman-da, ob-havoni hali bilmayman. 5 yil baribir kichkina muddat emas. Kirib ketayotgan paytimiz SMS davri edi, chiqqanimizda Telegram davriga chiqib kelganman. Boshqa davrga borib qolgan odam bo'lganman. Shuning uchun bu boshqalarda ham tabiiy bo'lishi mumkin bu jarayon. Shu intervyuimda sal bo'lsa ham, ya'ni o'zimni gapimdan bir afsuslangan joyim bo'lgan. Bu savolni oxirrog'iga kelib beraman deyotganim, lekin shu vaziyat kelib qolgani uchun beraman. O'sha manzil bu qamoqxona, buni bekitmaymiz, bu aniq va men GM deydi. Aynan nimaga u qamoqqa o'tirganligi haqida ochiqlanmagan hech qayerda. Men o'sha xolisa sara tayyorlayotgan paytim, to'g'risini aytish kerak, 4 yil davomida tayyorlagan bo'lsam, keyinchalik tarqagan-ku. Masalan, haligi bo'lib qismi tarqagani, xalqimizda o'zi odatda nima tarqaydi, o'zi odamzodda nima tarqaydi. Asosan hozir mana Telegramda dahshat degan narsani ochkim kelmaydi, bor-ku. Ozib keladi-ku. Ozsiz nimadir bu avariya bo'ladi, boshqa bo'ladi, lekin eng ko'p tomosha qilinadi o'sha. Yoki kimdir bir antiqa gap gapirgan bo'ladi, tanqidiy fikr bildirgan. Shu narsalar ko'proq aylanadi, to'g'rimi? Buni yaxshi bilasizlar. Negativ boshqacharoq kuzatiladi. Bu insoniyatni tabiatida bor shekilli. O'sha paytda ham xolisa sarni nimasi tarqagan bo'lsa ham, o'zi juda kam qismi, deylik 5% uzog'i bilan 10% tarqagan. 90% tarqamagan. 90% xuddi o'sha paytdagi imomlar, nomlalar gapirgan gaplar. Chunki 4 yil kichkina muddat emas, har hafta chiqqanmiz, juda ko'p gaplar gapirilgan. Lekin kamroq narsa tarqagan va hammasi qattiq-qattiq she'rlar, qattiq-qattiq rivoyatlar ketgan, tarqagan. Va shuning natijasida o'zi ketganman. Ya'ni bu yerda masalan uchun u yoqda yurgan paytim ham meni hech kim so'ramasdi-da, nima qilgansiz deb. Bilardi-da. Ya'ni qiziq bo'ladi-yu odam. Men hammadan so'rardim, nimaga keldisan, falon-falon statiya, falon-falon deb aytardi.
Benden bir adam soramazdı da bu kızı kelişkeri de boylar çekirliydi. Yani bunca yapırken adam ahir gibi birkaç şubu sekereydi. Yani fikir bugün oladı. Ve hatta bir yakışı bir ülkemizden uzun mu şans kamegen mi uzun bu strategi yaraşa diyenimde etiraz bildirgen siz yapırmayın, üyat bulat. Siz işin takılat yani su gelip diyen de. Yani uyuda oturgan odam biladi, ro'y rost gapiradi. U joyda hamma teng bo'lib qolgan holatda unaqa hali bir ko'ngli uchun degan narsalar yo'q joyda. Shu narsani aytgan va o'shani tabiiy qabul qilganman va bu yo'g'iga jim bo'lganman, ortiqcha gapirmaganman. O'sha 10% 5% tarqagan narsalar uchun borilgan. Chunki bilsangiz, o'sha paytda bulut sarqashi boshlagan payt bo'lgan 2009-yil. 2012-dan keyin Telegram bilan qo'shilib ketib umuman ag'dar to'ntar bo'lib ketdi. Mana shunaqa paytda endi bu siyosat o'sha kunni gapi buni ustiga bundan sal oldin Anvar Qoraga pichoqlangan bo'lgan 2009-yil, 2007-yil yana bir hodisa bo'lgan. Umumiy o'sha 2005-dan keyin jon voqealari 2007-yil hozir yodimga ko'tarildi. 2009-da o'sha Qoraga bilan bo'lgan voqealar menimcha oxiri vaziyatni jiddiy hal qilishga undagandi. Bunda ben misal üçün kimidir ayblamak için yapmaz mı? O zaman aklamak için yapmaz mı? Bugün vakayına et yapma. O şey payıda şuna görüngen bu narsadan toxtatçımız gerek değilgen ve toxtatılgen hakikaten. Çünkü muallifi çıkardı bugünden ki kimi işledi orada. İşitken adam gibi bir malamat kılış mümkün. Hatta ki şey, muallifin aldığı var koyuşumuz mümkün değil. İşler ya mümkün değil mi? Şu sebep bugün bu oldu. Başka narsanız. O şey payıdaki siyasetki ciddi. Kaysa hayız, kaysa targ'ibiz deb o'ylaysiz. Hozir ham baribir umumiy javob berib ketyapsiz. Aynan mana bu vilkan o'lib ketgan uchun deydi-ku. Yaxshi javobim bor. Toshturmada o'tiramiz. To'rt yil, besh yil. Buni ham aytganman boshqa platformada. Endi o'g'il bola bitta gapiradi, takrorlayveraman. O'tirganimizda BBC mi Ozodlikdan haligi intervyu olishni boshlashdi. Ko'chada so'rashyapti endi. Ular shug'ullanishgan-ku bu narsa bilan. Hamidov nimaga qamaldi deb o'ylaysiz? 10 xil odamdan, adashmasam, yo 8 yo 10 xil odamdan har xil versiya chiqdi. Kimdir aytdi, poraxo'rlikni gapirgan, haddan tashqari bu kimgadir yoqmagan, kimdir pachavozlikni gapirgan, kimgadir yoqmadi. O'sha qizlarning yalang'och yurishini ko'p gapirdi deyishgan. Keyin misol uchun o'sha qadimgi podshohlarning hayotini gapirdi. Umuman hozir esimda yo'q, lekin 10 xil versiya yangilagandan keyin bir yigit o'tirganda u 4 yildan beri o'sha yerda o'tiradi. 4 yilmi, 3 yil bo'lgan. Men unga o'zim oqlayotgan paytim, endi tushgan paytim, aytdiki, "Xayrli aka, dedansa, xalq pokazani beryapti sizga." Mana xalq bitta narsa aytmayapti, 10 ta odam 10 xil narsa aytyapti. Siz nima o'zingiz oqlayapsiz? Bu ham ta'sir qilganda menga. Demak, umumiy xulosa shunaqa bo'lgan odamlar. Odamlar aslida pakazani bermayapti. Odamlar shunaqa deb o'ylayapti. Endi bir odam boshqa narsani, u odam boshqa narsani o'ylayotgan bo'lsa, ko'p ish qilib yuborilganda o'zi aslini olganda. Ya'ni bu tasodif emas-ku. Misol uchun bitta narsani 2 marta qaytarsa ham, hech bo'lmasa 3ta narsada to'xtasa ham, shu desa bo'ladi. U 20 ta odamga bersa, 20 xil ham aytishi mumkin ekan deb kuldi-da, "Men shunaqa to'xtaganman." Shuning uchun ayb asosan shu bo'lgan. Ya'ni tarqalayotgan narsalar, keyin montaj degan narsalar endi chiqqan paytlar edi bu payt. Hali YouTube yo'q, qatashmasam YouTube yo'q. Boshqa mamlakatlarda bo'lishi mumkin, bizda bo'lmagan. Shu Muhammad Yusuf cho'chqalar degan she'rni o'qisam ham bir qaysidir soha vakillarini montaj qilib qo'yishadi. Kim nimani xohlayotgan bo'lsa, qilishi boshlagan payt edi. U endi siz misol o'sha paytni ko'rib qolsangiz, "Buni xayrli qilibdi" deydi. Deysiz-da. Lekin aslida she'r Muhammad Yusufniki ekanligi u o'sha Amerika hindusi haqidagi she'r ekanligini uni boshdan eshitish kerak. O'sha joy 40 tarqatilgan, tarqatilganga montaj qilingan. Bunaqa narsa o'nlab bo'lish boshlangan. O'nlab, yuzlab demayman-ku, bir 10 dan ziyod bo'lib ketgandan keyin haligi urushda bilasizmi? Haligi anaqalar bo'ladi. Projektorlar qidiradi-ku odam. Bitta odam topilgandan keyin bir 10 ta projektor bitta joyiga to'xtaganda biz. Ya asosan bitta odam asosan aylanyapti. Men buni real misol uchun o'zim oqlamagan holda bir kimnidir qoralamagan holda tabiiy tushunaman o'sha kunni holati deb, yetilgan holat deb bilaman. Ammo sudda maksimum misol uchun bu strategiya tushmasligim, bu strategiya bir
xos ish qilmaganligimni tinmasdan aytganman, ayblov xulosalarimni ham. Ya'ni oxirigacha hali Qodiriylarni o'qiganimiz uchun, Cho'lponlarni o'qiganimiz uchun shunaqa turilgan o'zi. Chunki ichkarida ko'rgan odamlar biladi, lekin u payt shunaqa ediki, endi u yoqqa kirgan odam chiqmasdi. Barqamalar demoqchiman-da. Buni tushungan holatda, lekin qo'ldan kelgancha misol tushuntirishga harakat qilganman. Tushuntirganman, boshqa qilganman, nima? Diniy qo'mitaning ruxsati bilan chiqqan hamma narsa deb hamma narsa gapirilgan-u, lekin gapirilgan bo'lsa ham ketilgan va keyin hali taqdirga tan berish bor, endi u yoqqa moslashish bor. Undan keyin fikrim unaqa o'zgarib ketmagan bo'lsa ham vaziyatga moslashish bo'lgan. Shu. Xo'p. Harligim tanazani hozir o'ylab o'tirib aytolmadim. Misol uchun o'sha tarqalgan narsalar deyapsiz-ku. O'sha tarqalgan narsalar sherlar yoki bo'lmasam to'g'ri yo'lga targ'ib qiluvchi narsalar ham bo'lganda, o'shandan hech bo'lmasa rag'bat oddiy xalqdan olganmiz, kimdirga foydasi tegan ham joylari yo'q emas-ku u narsalarni. Yo'q, albatta bo'lgan. Endi bu o'sha u yoqqa borgunimcha bo'lgan jarayonda juda ko'p jarayonlar bo'lgan. Men tergovda ham aytganman, sudda ham aytganman. Misol uchun oldin militsiya xodimlari gay, misol uchun bekinib turardi-ku. Aslida bekinib turish noto'g'ri, chunki qoida buzilishini kutadi. Ko'rinib tursa, balkim qoidani buzmasdan o'tar. Ya'ni qoida buzilishini kutib jarima to'latish bo'lmasligi kerak. Maqsad, balki chiqib ko'rinib turib qoida buzmasligini ta'minlash kerak degan fikrni ilgari surib turib, payt shunaqa emas edi, oldindan o'sha payt aytganmiz. Hozir bo'lib ketdi shuna. Men aslida o'sha narsalarni aytib, ba'zi oqimdagi yigitlar necha martalab bizdan uyga kelishgan. Hozir endi u yerda shunaqa joyki, gapirganimiz bilan kim deyishar mumkin-da, kim hali birovga zarar bo'lib qolishi mumkin. Shunday kelib turib, onalari kelib turib, men onam guvohlar rahmat deb ketgan o'g'lim falon joyga chiqib ketmoqchi edi, lekin shuni eshitib keyin kelib, qayoqqa ketasan dedim-da, onangga xizmat qil. O'zi umumiy shu gaplarni gapirilgan. Men shuning uchun ham o'sha tushuntirishga harakat qilganmi shu tomonga. Lekin men jurnalistman. Jurnalist odamni tabiati baribir, bilsam jurnalistsiz. Negativ emas, tanqidiy fikrlar bo'ladi-da. Mana jurnalist sifatida tanqidiy fikrlarimni qabul qilinglar deganman, lekin u narsa diniy aksentda bo'lganligi uchun, din nozik masala bo'lganligi uchun ularda boshqacharoq tahlil bo'lgan. Chunki buni baribir juda ko'pchilik muhokama qilib xulosa berishgan deb o'ylayman. Bu bitta odamni topshirig'i bilan bo'lib ketadigan narsa emas edi. Chunki gap so'z bo'lardi-yu o'shandan keyin, gap so'z ham bo'lgan, chet ellarga ham chiqib ketadigan narsa edi. Bunda juda ko'p muhokama qilingan va yaxshilab o'rganilgan, keyin bu kirmasa bo'lmaydi degan fikrga kelishgan. Hattoki ichkarida ham o'zimni o'sha tergovda tutgan jarayonlarimdan kelib chiqib, keyin o'ylardim-da. Balkim o'sha tergovda hazib haqqimni talab qilavermasam, hali 6 oy tergov bo'lgan, 6 oyda chiqarib yuborarmidi degan bir hali shaytoniy fikrlar ham keladi. Odam u joyda har xil fikrlarning ichida yuradi endi. U tushuntirib berish qiyin, har xil holatga tushib qolaveradi. Men o'sha yerda tushunganman. Abu Bakr roziyallohu anhu payg'ambar alayhisalom oldiga kelib turib, "Yo Rasululloh, siz oldingizda boshqachamiz, bu yoqda boshqachamiz" deganda uyda. Shu nima deb so'raganda, odatiy holligini aytganlar. Shuni tushunganman. Odam bitta fikrdan boshqa fikrga sakrayverishi mumkin ekan. Hayotda ko'chada yurganimizda bunaqa bo'lmaydi, ish bilan yuramiz, o'zi boshqa narsalar boshqaradi bizni. Lekin hech narsa qolmaganda, odam o'zi bilan o'zi yolg'iz qolganda fikrdan fikrga sakrash juda ko'p bo'ladi. O'sha loyqalanib ketadi suv, tingandan keyin hammasini orqaga qarab turib, butunlay boshqa manzarani ko'rish imkoniyati bo'ladi. Men o'zi ko'p narsalarni olganman aslida. Chunki birinchidan peshona, birinchidan taqdir. Uni aylantiramizmi, o'rgilamizmi? Alloh taoloning taqdirida yozilgan narsaga agar odam yurmasa, shunga rozi bo'lmasa, o'ziga qiyin bo'ladi. Ya'ni bu rozi bo'lishi Alloh taologa bir narsa berib qo'ymaydi. Behojat zot. Odamni o'ziga bir sakinat beradi, odamni o'ziga bir halovat beradi. Shundan keyin bir muddat ham xotirjam o'tkazishga ham yordam beradi. Men ko'pchilikda ko'rganman, har qanaqa tipirchilashda, har qanaqa qarshiliklar bo'lsa ham foydasi yo'qda, endi foydasi yo'q. Hukm obogan, yozilgan. O'sha hukm peshinaga yozilgandek gapdi. Shundan keyin endi bu yog'iga, misol uchun odam botqoqqa tushib ketib qolsa, botqoqni qoidasi bilan ishlatish boshlaydi-da, yoki o'rmonga tushib qolsa, Mavgulini ko'rganmiz, o'rmonni qonuniga kiradi, iloji yo'q. U yoq ham shunaqa joy endi. Sal o'xshatish kerak bo'lsa,
uyg'onish qoidasiga sekin-sekin birikish natijasida va kitoblar albatta juda ko'p yordam bergan. Men kutubxonada ishlaganligim uchun kutubxonalarda hayotimda o'qimagan kitoblarimni raqam bilan olasiz, foiz bilan u yerda o'qib chiqqanman. Va tabiiy o'zi kitob o'qish odamga ko'p saviya beradi, to'g'rimi? Unaqa paytda o'qish umuman boshqa olam kashf qiladi odamni. Shuning uchun men aslida umuman norozi emasman taqdirimdan. Qaytanga bitta narsada sal dilim g'ash bo'ladi, so'ng odam qazo qildilar. Bu ham taqdir o'zi aslida. Va o'sha insult bo'ldi. Insult erkak kishining insulti yillar davomida orttirilgan bir azobni bittada chiqishida. Onam ham o'sha qand diabet kasalligiga duchor bo'lganlar. Men deb bo'lgan deb o'ylaymanda. Men shuni o'ylaganimda sal eh deymanu, lekin umumiy olganda taqdiri ilohiydan olib qaraganda juda ko'p narsalar olganman, ibrat olganman, farzandlarimni tarbiyasiga ko'p ta'sir qilganini bilaman. Juda o'zgarib ketishgani, yaxshi tomonga o'zgarib ketishgani, atrofni ham munosabatini, do'st, yor, haligi do'st bo'lmaganlarni ajratib olib, juda ko'p endi anaqalari bor aslida. Faqat haligi qiyinchilik bilan berilganligi uchun odamga yoqmaganday bo'ladi. Masalan, uchun odam semirib ketgandan keyin ozish uchun mehnat qiladi-yu, bari to'g'rimi? Qaddi qomatli bo'lib olish uchun ham qanaqa mehnat qilishyapti hozir. Shunaqa mehnatni qabul qilyapman-da, oxiri baribir qaddi qomat joyiga kelgandan keyin yaxshi ham shu mehnat bo'pti deydi-da. Lekin mehnat paytida menga nima zarar deydi? Ko'p ixtiyoriy, lekin ixtiyorsiz insonni boshiga tushgan paytda o'zi bundan boshqa variant ham qolmaydi. Tushunarli. Xo'p, o'sha qamoqxonaga borish jarayonidan keyingi holatlarmi yoki o'sha paytdagi holatlarda bitta video tarqagan. Xayrulla Hamidov kaltaklangan holatda degan ko'zlari ishgan holatlar. O'sha holat aytib berish lozim bo'lsa, aytib bering, nima holat bo'lgan o'zi aslida? Yiqilib tushganmisiz yoki kaltaklangan? Yo'q, o'zi u 2008 va 2010 yil qamalganman, yanvarda 2008 yil. Mana o'zi bir g'alati narsalarim bor-da endi hayotda. Shu Semashka bor-ku, Semashkada yotgan paytim endi bilasiz, juda lyuks xonalarda bo'lmagandi. Shuning uchun ostimdagi ko'rpa, boshqa narsa bir g'aribona ko'ringandi. O'sha yerda o'zimcha u paytda anaqalar yo'q, Telegramda jo'natmaydi, boshqa qilmaydi. O'zim olganman yotgan holda. Mana boya kelganimda uxlaganmisiz dedingiz-ku. Endi uxlagandan keyingi holatimni tasavvur qiling. O'shanaqa holatda o'zim yozib va imomlarga o'xshab turib, imomlarga taqlid qilib, bismillahirrohmanirrohim deb sekin ma'ruza qilganman o'zimcha. La ilaha illallohni 2 daqiqami ma'ruza qilganman. U payt Nokia bo'lardi. Shu telefonimda turgan, uydagilar ko'rsatganman, o'chirib tasha deganlar opam. O'zi onani gapiga kirmasdi edi, o'zi oqibat. Hayda qop ketgan. Keyin Bahrayn bilan O'zbekiston o'ynagan 2008 oxirida. Uyga kelsam telefon yo'q. Telefon yo'q. O'zi qo'rqinchli, zaps qo'rqinchli. Aslida hech narsa bo'lmagan. Men to'g'ri 2007 yil burnim singan. Bu sirli holat bo'lib qolganman uchun o'rnimda turganimni bilganman-da. Urib olganman deb o'ylaganman. Keyin ikkita bolaning orasidan o'tayotganimni eslaganman. O'sha joyda qotadi. Haligacha bilmayman. Haligacha davomini bilmayman. Demak, mush tushgan o'sha. Navruz radiosiga ketayotgan payt mushni ham bilmayman. Ya'ni shunaqa zo'r bo'lganki, o'sha payt xolis sar chiqib yurgan paytlarida buni endi boshqa narsaga yo'yib yuborish ham g'alat. Masalan, hazratga borganimda bu atayin qilingan deganlar hazratamda. Buni o'rganish kerak deb turib, menimcha murojaat ham qilganlar shayx hazratlar. Lekin bu odatda tasodif bo'lib chiqadi-yu, rosa vohima qilganingizda telefonda kelyapman. Ikkitasini o'rtasidan o'taman, juda katta oraliq paydo bo'ldi degan narsa esimda qolgan. Musoxonaga bilan gaplashib kelayotgandim, Musoxon Nurmatov. Musoxonaga kelib turib gaplashganimni aytganlaridan keyin eslashni boshlaganman. Shuni kinolarda bo'ladi-yu, rostdan ham o'chib qolgandi. Chapi bilan bergan, endi nima jon bor? Keyin turganimni esimdan 2 marta yiqildim. Qolam yotibdi. O'sha paytgacha Musoxonaga bilan gaplashguncha men bilmaganman nima bo'lganini. Urib olganman deb o'ylaganman. Urib olib ag'anaganman deb o'ylaganman. Doktorlar ham kulishyapti, haligi mini operatsiya qiladi tug'ilayotganda anaqa deyishgan. Bu urilgan boshqa yo'q deyman. Jon holatda eshitmayapman. Chunki demak ko'p bo'lganda shunaqa zarba yilganda. Shu sal xunuroq ko'rinish bergan bu bir. Keyin hali uxlab yotgandan keyingi holat qovolishib yotibdi, boshqa yotibdi. Shu
Yodgor ekan yoshliklarni o'ynasam bo'ladi demi? Hali Yodgor Sa'di. Ha. Tushadi ko'p shu tomonga o'xshab ketadi. Keyin bu yo'qolgan. 2 oy 3 oydan keyin bir tanishim telefon qildi dedi. Xayrlicha nima qilib yuribsiz? Bo'ldi endi dedi o'zi. Bo'lar deb to'xtatilgan paytlar bu narsa. Nima desam, mana bittasi ko'rsatdi Bluetooth o'tkazib berdi dedi. Shunaqa qatta yotibsiz, boshqa yotibsiz, qo'rqinch deydi endi haqiqatan. Shu tarqagan o'zi asli, keyin boshqa narsa fonida ketgan. Men yo'q edi dedim, men desam, yo'qotsa bo'lmasmi? U menga kelguncha nechta odamga borgan? Bluetooth bor edi-yu baribir. Keyin opam keldilar, deb urushdilar, nima qilsa, foydasi yo'q. Shu tarqagan, lekin bu payt effekt bermaydi. Keyin kirib ketgandan keyin boshqa narsa qo'yib turib, mo'min bo'lishimga qo'yasizlarmi degan bir she'r bor edi. O'zimni qiynasam sizga nima degan qattiqroq yozilgan she'r. Shuni montaj qilib turib, endi shunaqa tushadi. Xalq folklori bo'lib ketganda bu ijodi. Aslida umuman u yoqdan video ham rasman chiqarish iloji yo'q. Unga aloqasi yo'q va men o'ta umuman ya'ni boshqa mahkumlarga ko'pincha javob bermayman, lekin men uchun agar o'zim uchun gapiradigan bo'lsam, bir tanishim yaqinda gapirdi birla bo'lgan odam sherigimga. Xayrli mabodo qiynalyapman deb gapirmadimi dedi. Yo'q dedi. Agar aytsa ishonmadi. Uyat bor. Ya'ni uyat bor. Ya'ni u yerda yurgan boshqalarning fonida bu men klubda ishlaganman. Mikrofon bor. Bizda mikrofon bo'lsa bo'ldi. Qatta bo'lsa ham yashab ketamiz. Keyin klub bor, kitob bor. To'g'ri ruhiy qiyinchilik bo'ladi. Masalan, hech kim yoqmaydi. Bir o'g'li senga odamga qo'lini ko'ksiga qo'yib, bar bor u narsalar. Qora kiyimda yurish, har doim sochkan. U narsalarni inkor qilmagan holda siz o'sha yerda yashayotgan odamlar bilan solishtirasiz. To'g'rimi? Bu ko'cha bilan solishtiradigan joy emas-ku. Ko'chadan qaraganda oy bu qo'rqinchli deyishim mumkin. Lekin siz tushgan joyingizda bo'ldi bu yog'iga. O'sha yerda boshqalardan sal qiynalmayapsizmi? Qiynalmadim deyishingiz kerak bo'ladi. Qiynaldim deyishga biroz uyalish kerak. Shu tomondan bunaqa narsalar bo'lmagan. Mana bu boshqa fonda hech narsa chiqmayotganligi uchun kimdirlar tomonidan kuchayish boshlagan ijtimoiy tarmoqlar montajlarni asosida shu rivojlanib ketgan. O'zimga o'zim qilganman. Qayoqda bitta hali syomka natijasida balki bu ham taqdirdir. Ya'ni hali ketgandan keyin bitta kadr tashlab ketgandir menda. Xo'p. Xayrli Hamidov qamoqqa kirgandan keyin yoki chiqqandan keyin Xayrli Hamidovdan kechganlar va Xayrli Hamidov kimdandir kechganlar bo'lganmi? Endi men misol uchun kechgan deyish uchun butunlay kechib ketish kerak odam, to'g'rimi? Ehtiyotini olgan odamlar bo'ladi. Men ham misol uchun kimdir shunaqa holat bo'lsa, tanishim bo'lsa ehtiyotimni olaman. Ya'ni o'zimda qahramon yasamay, borib turib boshqa qilib. Unaqa fe'lli odamlar bor o'zi, kam bo'ladi. Shuncha men birovdan xafa bo'lmaganman. Ehtiyotkor, hatto qarindoshlarimizda ham ehtiyotkorlik bo'lgan bu narsa. Hamma har xildi. Og'aynlarimizda ham har xil holat bo'lgan. Bu tabiatidan kelib chiqadi. U hech qachon o'zgarmaydigan narsa. Shuning uchun men bir odamdan ham kechib yuborganman deya olmayman va bir odam mendan kechib yuborganini bilmayman. Mutlaq bo'ldi, ko'rishmayman, boshqa qilmayman deb turib, chunki hammasi yaxshilangandan keyin, o'ylangandan keyin o'shalar bilan ham ko'rishdim. Ularni ayb ham qo'ymaymanda, ya'ni men qarashlarim sal boshqacharoq deb bu masalada. Xo'p, 10 ta do'stingiz bor edi, 10 taligacha turibdimi o'sha turibdi. Shunaqa munosabat turibdi. Men chunki tabiiy qabul qilamanda, men misol uchun qamoqqa borganimda odam zotni haqiqiy yuzini ko'rish boshlagandan keyin, misol uchun chiqqanimdan keyin ba'zi narsalar hozir gaplashib o'tirsam erish tuyuladi, bilaman ham. U yoqning gapi bor edi, hali ozgina o'tsa bir joyini ko'raman degan gapi bor. O'shanaqa bo'lib ketadi odam, to'g'risi ham. Chunki siz boshqa holatda ko'rgansiz-da, hamma teng bo'lgan, bir birovni dardini eshitmaydigan, eshitsa ham o'zini dardi miyasida turadigan joyda kelgandan keyin bu yoqda juda ko'p sun'iylikni ko'radi odam va lekin to'g'ri tushunishga majbur bo'lasiz-da. Bunda nima ayb deysiz? U yoqqa bormagan, bormasin ham, xudo saqlasin deysiz, bunaqa niyat qilmaysiz. Lekin bu unaqa o'zini tuta olmasa bunda emas ayb. Jamiyatdan olgan shu sabog'idi, hamma shunaqadi. Shuning uchun men buni tabiiy qabul qilganligim uchun odamlar ham meni tabiiy qabul qildi-da shundan keyin. To'g'ri qilganmanki, bu yog'iga oson muloqot bo'ldi. Ba'zilarda men ko'rganman, menga she'r yozib bering, do'st u yoqda. Do'stlarim xiyonat qildi, boshqa qildi, o'qildi, o'qildi. Men kulardim. Sani kimdir tashlab ketgandirsanki, sani kimdir tashlayotgandir. O'lchovim shunaqadi.
Shundoqiga bo'lmaydi bu narsalar. Odam o'zidan qidirish kerak. Birovdan qidiradigan zamon emas. Hamma birov o'zidan qidirganda jamiyat butunlay boshqacha bo'lardi. Sahobalar nimaga boshqacha bo'lgan? Chunki sahobalar har bir oyatda menga aytilyapti deb bilgan. Hozir bir ma'ruzani eshitsangiz, "Voy ablaq, anunga aytishim kerak ekan." deydi ko'pchilik. Shu bob ma'ruza ekan deydi. Mana shuni o'zi buzuq tushunchada. Odam o'ziga olishni boshlasa, siz men hammamiz o'zimizga olish boshlagandan keyin o'zi-o'zidan hamma narsa tuzalib ketadi. Menda bu narsa bor, Xudoga shukr. Shuning uchun tabiiy qabul qilganman. Hattoki kimdir ko'rishmay ketgandir, hali ko'rishmaganlarim bor. Lekin uni kechib ketdi deya olmayman. Bu kechish uchun haligi o'ta yaqin odamimiz bo'ladi va misol uchun tergovda yoki boshqa joylarda butunlay tuhmatlar qilib tashlash kerak. Men shuni kechish deb bilaman. Unaqa ham bo'lmagan, bunaqa qarasam. Endi sal hali glatt geçgan deydi. Xo'p, ruhiy holatga kelib turib, chiqib turib, Xayrulloh Hamidov jamiyatdagi o'rniga baho beraylik. Qaysi biridan ko'proq naf, natija ko'proq edi? Sharhlovchilik qilishidanmi yoki diniy targ'ibotlardanmi? Do'st solishtirsangiz, hozir taroziga qo'yib. Kechadan bittasi Twitterda shuni yozdi. 2 soat sharhizdan 2 soat sharhizdan savob olarmikansiz? Shuni o'ylab charchab ketaman dedi. Keyin men tagiga yozdim, turibdi ham. Musulmon odam o'zini sohasini ixlos bilan qilishi muhim. Farz hattoki. Va faqatgina diniy masalani diniy ilmni bir burchakka qo'yib, faqat shundagina savob olinadi degan tushunchaga kelib qolish o'zi bugungi musulmonlarning holatini shu vaziyatga olib keldi. Chunki qadimda Ibn Sino tabobatini farz deb bilgan, Beruniy o'zini sohasini farz deb bilgan, shuning uchun ham sohada yuksalishgan va musulmon ulamolari dunyoga qanaqa qo'l yozmalar tashlab ketishdi. Shu tushuncha menga sal yoqmaydi. Hazratni gaplari bor edi, zo'r gaplari. Din qachon musulmonlar qachon orqaga ketishi boshladi? Qachonki ilmni ikkiga bo'lishni boshlaganda. Dunyoviy va diniy ilm deyish boshlandi, bo'ldi. Chunki men menga qarashadi. Men endi hozir o'zimni o'zim baho berishim g'alati. Albatta, masalan, diniy ma'ruz yoki boshqa qilib yurgan paytlar odamga juda ko'p nasihatlar berilgan paytni hech narsaga taqqoslay olmaysiz. Lekin bu ham muhimligini, bu ham o'sha darajadaligini aytib qo'ymoqchimanki, masalan, men sharhlovchi bo'lib tanilganman, sharhlovchi bo'lib bilishgan va sharhlovchilikka qaytilgandan keyin, masalan, ishimni ixlos bilan bir ilm bilan o'rganib qilib yurishim aslida bu ya'ni musulmonchilikdan tashqaridagi narsa emasdi, shuning ichidagi narsa. Shuning uchun ikkalasi ham bir xil men uchun. Xo'p, Xayrulloh Hamidov qarashida yer sharida yashayotgan odam zotlar ikkiga bo'lganimizda yaxshi va to'g'ri qarashlar bilan yashayotganlar ko'pmi, xato va noto'g'ri yashayotganlar ko'pmi? Men ko'rishimda umumiy. Endi umumiy tabiiyki har doim menimcha yaxshilar kamroq bo'lgan. O'zi yaxshi kam bo'lishi yaxshiligini bildiradi. Yaxshi narsaligini bildiradi-da. Shuning uchun men o'zi to'g'risi hadis shariflar, oyat karimalardan o'sha yo'g'rilganligi uchun xulosalarim odamlar ma'lumot qilishdan uzoqman, chunki hadis bor, kim odamlarni buzilibdi desa, bilingki birinchi bo'lib o'zi buzilibdi deganlar. Men odamlarni buzildi demoqchi emasman, lekin savol berayotganingiz uchun aytyapman. Yaxshilar hech qachon yomonlardan ko'p bo'lmagan. Bu tarozi endi qiyomatdan sal oldin bir davr bo'ladi, musulmon obod bo'lib ketadi, hamma joy shunaqa bo'ladi, bu kam bo'ladi bu davr. Unaqa davr emas deb o'ylayman hozir. Unga o'xshamayapti, chunki dunyoda bo'layotgan hodisalarni ko'rib turibmiz. Futbolda ham qiynalib ketyapmiz. Ba'zi tashkilotlarni bayrog'i bilan chiqib kelishyapti. Asab o'ynab ketib qoladi. Go'zal manzara deganda o'sha rang bo'ladi. Qanaqa go'zal manzara deyorasiz-ku. Tushunarli. Hozirgi beradigan savolimni tilak sifatida qabul qilmasangizni iltimos qilgan bo'lardim-da va savolga javob berishni xohlagan bo'lardim. Xayrulloh Hamidovning so'nggi bekati qay holatda, qay darajada bo'lishini xohlaydi va qayerda u? Bu yaxshi savol aslida, men unaqa o'lim bo'lganligi uchun bir ana qilib berdiz, bir avaylabroq berdiz deb savol. Aslida bu har doim o'ylab yurish kerak bo'lgan masala.
Endi hamma musulmon farzandi kabi yaxshi o'lim topishni o'ylaydi odam. O'zi tasavvufda bir zo'r gap bor. Men yo'qadi. Shunaqa nuqtada vafot etkinki degan. Orqangda qilingan yaxshilik va oldingda niyat qilingan yaxshilik bo'lsin. Ya'ni ikkita yaxshilikning o'rtasida o'ldigan gap bordi. Buning uchun har doim yaxshilik yurish kerak-da. Har doim niyatsiz ham yaxshilik bo'lish kerak. Kecha, bugun, ertaga. Endi ja bunaqa odam bo'lmasa ham, men Xudodan umidim bor, bir yaxshi o'lim topish, har xil varani qiladi bo'ladi. Lekin insonning bahosi muhim emas baribir. O'limni ko'rinishi ham muhim emas. Yaxshi o'lim degani o'zini huzuriga bir yorug' yuz bilan boradigan holatdagi o'lim o'ylaymanda. Manzil holat tanlamaysizmi? Orzu qilmaganmisiz, niyat qilmaganmisiz? Yo, endi baribir tashqi tomonni ham odam o'ylaydi, misol uchun. Men o'z rasa ko'p o'ylashim, misol uchun namozda sajdada qazo qiladigan odamlarni ko'p ko'rganmanda. Ko'p o'ylayman. Men shu narsa oson degan tuyuladi. Odam baribir osonroq variantlarni qidiradi-da. Yaxshiroq, yengilroq, jon chiqishi baribir hammasi bir xil turadi. Unaqa o'lim farishtasi jon olganda baribir hamma qo'rg'alar, hamma joydan o'tadi. Lekin bu ham Xudoning qo'lida-da. Alloh taolo xohlasa yengil ham olishi mumkin topshiriq bilan. Lekin shu ibodatdagi ko'rinish yoqadi. Ammo ikkinchi tomonni ham o'ylayman. Bu ana ko'rgan odamlar vau deb o'raqiyu. Fotjan jannat. Nargisi muhimroq demoqchiman. Boradigan hisob kitob va unga yuzlanadigan holatdagisi muhimroq. Tashqi ko'rinishi ikkinchi variantda. Misol uchun ayol tanlash masalasida to'rtta narsasiga qarab olinadi deyilgan-ku. Uchta narsasiga ba'zilarda. O'shanda birinchi diniga qarab deyilgan. Ba'zi olimlar aytishadi, faqat dinini aytishadi-yu, lekin ikkinchisi ham aytiladigan bo'lsa, nasabam emas, boyligi ham emas, go'zalligiga qarab deyilgan. Ya'ni bu ham bor, ikkinchisi ham bor degan maqsadda. Men agar ikkinchi variant o'laroq tashqi ko'rinishda ibodatdagi holat yaxshiroq deb o'ylayman. Niyat qilasiz, shuni xohlaysiz deysiz. Endi ko'p o'ylayman lekin. Bugun ommani oldiga mikrofonda chiqayotgan odam sifatida gapirishga qanaqadir haqqingiz bor deb o'ylayman. Bugun bozorda, bugun mashinada, bugun tirichlik qilayotganda, bugun kasalxonada, bugun har xil jabhalarda ishlayotganlar orasida ming afsuski hech qachon o'lmaydi deganda yashayotganlar bor. Shularga nima fikr bildirgan bo'lardingiz? Bilasiz, hali mana shu ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida ham shunaqa savol berilishini o'ylagandim va javob ham o'ylab keladi-yu odam ba'zi narsalarni. Va o'zimga o'zim va'da bergandim, unaqa nasihat qilmayman. Nasihat emas, shaxsiy fikringiz. Yo'q. Aytmayman, chunki men rosa ko'p gapirib yuborganman-da hali. Nasihat, maslahat, yosh bo'lib turib, misol uchun kattalar gapirishga iymanadigan mavzularni ko'p gapirganman. Shuning uchun hozir to'g'risi bu olamdan ancha uzoqlashib qo'yganman. Hali odam o'zi bilan o'zida. Shuning uchun nasihat sal boshqacharoq formada bersam, o'zimga xitob qilib aytsam-da, men ham ba'zan o'zimni o'lmaydigandek tutaman. Ya'ni har doim boyagi holat emas. Nima desam juda boshqacha bo'lib ketaman. Men ham o'zimni o'lmaydigandek tutaman. Rejalarimni shunaqa tuzaman va ba'zi paytlarda o'zimga o'zim aytaman-da. Hozir o'sha bo'lib qolsa shu jarayon. Hozir bo'lib qolsa nima bo'ladi degan savolni bir-bir beraman va shu berganimdan keyin bir 2-3 kun zaryad olaman-da o'sha savoldan. Mana shu savolni ko'proq berish kerak odam o'ziga. Ya'ni bizni eshitayotganlar ham, o'zimiz ham farqi yo'q, kim bo'lishdan qat'iy nazar, odam o'ziga savol bermaguncha bor, men o'ylaymanki birovning savolini eshitib muhimi o'zi berish kerak-da. Odam o'zi bilan o'zi hal qilib olish kerak. Odam o'ziga savol bergandan keyin, chunki odam o'zidan yaxshiroq biladigani yo'q-da. Alloh taolo biladi. Lekin odamlarni ichida o'zi o'zini biladi. Nima qilayotgan, niyatida qayerda aldayotganini, ikkita meni yashayotganligi, bir-biri bilan urushayotganini, shaytonni hammasini biladi. Shuning uchun har doim hozir o'lib qolsam nima bo'ladi degan savolni berib boraversa odam, o'ylaymanki sekin-sekin tuzaladi. Chunki hozir bu savolga zo'r javob bera olmaydi. Lekin o'ylaydi-da. To'xta, hali vaqt berildi senga. Sahobalar, ba'zi sahobalar uyida qabr ochib, eshitgansiz endi mashhur bir kirar ekan. Yotib, o'sha mashhur oyatni o'qib, hali hayotga qaytar meni,
deb turib bu dunyoda so'rashadi-ku. O'sha oyatni aytib turib chiqishar ekan va o'zlariga o'zlari aytishar ekanki, mana Alloh taolo berdi hayot. Xuddi o'sha oyatda so'raganingdek berdi. Endi va'da endi tur deb turib, ularga ham zaryadga bo'lganda shu narsa. Qanaqadir muddat. Shuning uchun eshitayotganlarga ham o'zimizga ham hozir ketib qolsam nima bo'ladi degan savolni bot berish kerak va bir kunda buni o'sha ko'rsatmada aytilganda 70 tadan ziyodroq berish kerak. Shunda ancha yaxshi bo'lib qoladi. Ezlanishiga. Xo'p. Keyingi beradigan savolim, sho'rva taomini vilkada ichib bo'lmaydi. Demak, biz qoshuvda ichamiz. Hayot uchun tatbiq qilingan har bir odamning yashash uslubi bor va foydalanadigan narsalari bor. Hadis, oyat, maqol, odatlar, xarakterlar, siz qaysilaridan birlamchilar qatorida foydalanasiz o'zingiz hayotingizda? Maqollar bor, irimlar bor, shunaqa narsalar nuqtai nazardan aytaman. Men maqollarni ham o'zi aslida juda ko'pchilik e'tiborsiz qaraydi-yu. Maqollar juda ko'p chig'iriqlardan o'tib kelgan gaplar-da. Hayot tajribasi maqolga keyinchalik odam yetib keladi. Hamma maqol emas, hali buzuq maqollar ham bor, bir o'ylab topilgan g'alati maqollar ham bor. Lekin bizning xalqimizning maqollari ko'proq dinga yo'g'rilgan. Hattoki misol uchun qo'porroq aytaman, ruslar aytishim g'alati, misol uchun o'tib bo'lgandan keyin bir ish qiladi-ku, posli pajar deydi. Juda xunuk yangilaydi. Bizda hayitdan keyin xonani u ham xunuk. Xunuk yangilasa ham hayit bor-da. Hayit din bor. Qiziq tomonida. Keyin meydi pojivyom posmotrim deydi ruslar. Pojivyom posmotrim. O'lmasak ko'ramiz deydi. Yashasak ko'ramiz deydi. Biz o'lim umuman xalqimizning tushunchasida din bor. Urf-odatlarimizda, maqollarimizda ham din yashaydi. Shuning uchun hammasi o'zi oyat va hadislarga tayanadi deb o'ylayman aksari. Birlamchi hammasidan har xil paytda foydalanaman lekin. Men bitta misol aytaman agar cho'zilib ketdi deb. Yo'q, bemalol. Dostoyevskiyning asarlari ham kerak bo'lganda men u yoqqa borganimda juda foyda bergan, juda menga asqotgan. Chunki Dostoyevskiy uni ko'rgan va u yerda yozgan asarlar. U inson xarakterini bilgan boshqa qilgan. Endi o'sha yerda aytmayman-ku. Yo'q, bu Dostoyevskiy. Bu boshqa e'tiqod vakili. Uni gapini olmayman demayman-ku. Ya'ni vaqti kelganda umuman insoniyat tomonidan taqdim etilgan jamiki kashfiyot ham boshqa narsa ham qabul qilinadi. Hammasini o'zining o'rni bor demoqchiman. Siz qaysi biridan foydalanasiz ko'proq? Yo'q, hammasi o'z vaqti bilan keladi. Odamning ongiga nima kelib qolsa, ba'zan oyat kelib qoladi, ba'zan bir ulamolarning zo'r gapi kelib qoladi, ba'zan oddiy men sizga bitta voqeani beraman. Shu birinchi qamalgan paytim Yunusobodda boy aytaman, ismi chiqib qoldi. Yunusobodlik bir yigit o'tiribdi. Men endi tushkun holatda men g'alati bo'ladi-ku. Hech kim ishansa qilmayapti, lekin kichkina kataga kirib qo'yganingizga g'alatida. Yo'q, hali keyinchilikda yurgan, erkatoy bo'lib yurgan bir millatni bolasi kirib qolsa g'alat tuyuladi endi. Menda bo'lgan o'sha narsada, o'sha bola aytdiki, aka dedi, men dedi 4-chi marta qamalishim dedi. 4-chi marta qamalishim dedi. Arzimagan telefonga, falonga qamalaman dedi. Hali hozir yana qorovulga ketishim mumkin dedi. Oxirgi bekat. Juda yomon bo'lib turibdi. Siz buncha tipirchilaysiz dedi. Siz nima uchun keldingiz? Men hali ruscha aytganda simirna qilib qo'ygan. Shu gap. Chunki men tarixda bir voqeani bilamanki, Imom Ahmad rahmatullohi alayh, Hanbali mazhabining ulamosi shu ichkariga kirgan paytida bir o'g'rini gapi bor. Tavba qildim. Hayotda men olim emasman. Imom Ahmad bilan tenglashtirmoqchi emasman. Hali yillar o'tgandan keyin ham voqea takrorlanishi bor-ku, shunga o'xshash. O'sha aytgan Imom Ahmad bir xursinganda boshqa qilganda ey deganda, shuni Imom Ahmad umrini oxirigacha shu Haysamiyga Haysam degan bir narsa Ibn Haysam deganda duo qilar ekan, hidoyating kirg'iz, shu to'g'ri yo'l topib olsin deb har doim duo qilgan. Nega duo qilasiz? U mana menga juda ko'p narsani o'rgatgan degan. O'sha yerga kirganimda ey Imom deganda, men degan 10 dirham uchun qo'lim kesilgan, qo'lim qolmadi degan. Payt kesishgan, qo'lim qolmadi degan. Lekin men chiqaman degan, yana dirham o'g'irlayman degan. Men prinsipim bor degan. Sen nimaning ustidasan, men nimaning ustidaman, nimaga bunaqa turibsan deganda. Men o'qiganman, dasturda o'qiganman uni radioda. U bola uni eshitmagan. U yaqini kirib, yana chiqib turgan bola. Lekin xuddi shu formulirovkada gapirib turgandan keyin hali birdan jiddiy tortib keyin sal o'zimga kelib olganmanda. Mana shunaqa narsalar bor. Hattoki shu yigitning gapi ham men uchun yillar davomida asqotgandi.
Koy, atrofda ko'ryapman kimlar o'tiribdi, qanaqa ishlar, boshqalar. Sal jiddiy bo'ldirdim o'zimga o'zim. Bitta gap shunchalik ham ta'sir qilishi mumkin. Bu yerda albatta endi oyat hadisni qo'yishimiz kerak, bu odamni gapi olmaymiz deyish kerak emas. O'zi hayotda hamma har xil holatga tushadi, har xil narsa ta'sir qiladi. Shuning uchun o'rni bor demoqchimanda. Tushunarli. Juda shaxsiy va ota-onadan tashqari Xayrulla Hamidov hayotda qizg'anib yashaydigan narsalar bormi? Ulardan tashqari. Endi tabiiyki o'zimni oila masalasida qizg'anish. Ulardan tashqari. Ha, oilada. Qizg'anadigan narsalaringiz bormi? Ota-ona, oiladan tashqari. Qizg'anadigan narsalarim, masalan, sharhlovchilarda bir original fikr chiqib qolsa, nimaga men shuni gapirmadim, shu gapirdi deyman. Yoki maqola yozsa, bir zo'r maqola yozilsa, nimaga shu maqola meniki emas, buniki deyman. Bu sof raqobatda bo'ladigan narsa. Shu yaxshi narsani, yaxshi fikrni, yaxshi iqtibosni, sharhdagi yaxshi emotsiyani qizg'anaman, o'zimdan chiqsin deyman. Lekin shu qan bor, yomon odat. Xayrulla Hamidov hech kim yo'q joyda yig'lab eslaydigan narsalari bormi? Yig'lab. Endi hech kim yo'q joyda yig'lab eslanadigan narsa hech kim yo'q joyda qolishi kerak. Bormi yo'qligini so'rayapman. Bo'ladi albatta, odamda bo'ladi. Bo'ladimi? U narsalarmi yo kimdirlarmi? Kimdirlar ko'proq. Eslaydiganingiz kimdirlar. Endi men buni bekitmayman. Masalan, odamlar qazo qilganlarda 3 kun yig'lamaganman. 3 kun aniq qilib bo'ladi. Keldi, ketdi, boshqa odam ko'p kelgan. 4-chi kundan keyin tepishi boshlagan. Men shunisi yomon bo'lgan. Hattoki bo'ldi deyishganimda, men hammani oldim emas. O'zim keyin his qilishni boshlaydi odam. Juda ko'p narsalar eslanadi. Keyin vafot etgan odamni yorqin damlari esda qoladi-yu o'zi. Shu yorqin damlar ko'payib ketganligi uchun juda farzand sifatida ko'p narsa bera olmaganim uchun alam qilgan, oxirgi kunlar bilmaganmiz birdaniga 20 kunda yaxshi bo'lib turib, insult shunaqa-yu kuchayib ketib, keyin o'zlari kelmaganlar shunaqa yo'qotgandan keyin odam esiydi. Endi tabiiy hammada otasida bo'lsa kerak. Keyin bir ikkita do'stlarimiz bor. Hayotda misol uchun yo'llar boshqa tomon bo'lib ketgan paytda uni eslab yig'laydigan darajada bo'lmasa ham, biz safimizda bo'lsa bo'lardi, noto'g'ri bo'ldi, shu narsalar deb qayg'urgan paytlar bo'lgan, lekin otamchalik, keyin hazratchalik, hazratda g'alati bo'lib qo'yganman, uni boshqa platformada ham aytganman ko'p. U tushuniksiz anaqada tuyg'u. Uchta odamda qattiq bo'lgan, Davlat Turdialiyevda yo'qda bo'lganman va hazratda kelganimdan keyin bir oydan keyin bo'lgan, borish bormasligini bilmayman, hamma Telegramda tarqab yotibdi. Hamma 1 million odam borgan deyarli, bormaganman. Hali bormasangiz, xuddi borsangiz, bormasangiz bir narsa o'zgaradigandek. Lekin aniq bo'ladi-ku, ruhiy tomondan o'rtada qolib ketganman, juda qiyin bo'lgan, keyin odamlarda bo'lgan. Hali Alloh taolam yetiltirib olib kelganda. Hali yordam bera olmaydigan joyda birinchi sharhlovchilik sohasidagi ustozim bo'lgan, keyin bu tomondagi ustoz ketgan va umuman qatnasha olmaganman hech narsasida. Oxirida adamlarda. Odamzod uchun bir joyda o'qib qoldim. Xudoyim u o'tolmaydigan sinovlar bermas ekan-da, bu ham sinovda. Hozir aytib o'tiryapsiz, men bir odam ko'zim oldiga yotdi, hozir ham bor shu odam, yoshi 70larga yaqinlashib qolgan. Shu odam hozirga qadar mashinasiga tutgani biron bir favvora, ya'ni fontanni oldidami, ko'chadan, bozordami, kichkina bolani yetilab ketayotgan biron bir ayolni ko'rsa, to'xtab olib va o'zini to'xtata olmasdan eslab yig'larga onasini. Siz ham hozir dedingiz, otamni eslaganimda yig'layman dedingiz. Har gal eslaganingizda esingizdan o'tmasdan qolmaydigan qaysi mavzu bor otangiz bilan bog'liq? Siz albatta har safar shu mavzuni eslaysiz, shu holatni eslaysiz. Ulgura olmagan narsangizdir, ulgurgan narsangizdir yoki aytganingizda yaxshi paytlarni qaysi biri hech qachon yodingizdan tushib qolmaydi. Endi biz farzandlarda bo'ladigan narsa, endi hammada menimcha o'sha narsalarni keyin eslaydi-da odam, o'sha paytdagi kadrlar esda qolmaydi. Ya'ni shunaqa bo'lgan bo'ldi-yu, e'tibor bermagansan deb turib eslanganda, hali gaplashaman deb intilgan paytda, hozir deb chiqib ketilgan paytlar, men o'zi uyda kam bo'laman. Bo'lganman, keyin gaplashganda ham endi odam hali qattiq qo'l bo'lmaganlar.
hakkı ortağı bo'lganlar. Mana shuna qaraman farzandlarim bilan. Shuning uchun suhbatimizni eshitgan odam ota o'g'il emas. Tortishmam keturardik futbolda. Shunaqa narsalarda keyin to'xtatib ularni oxirigacha olib borganlarimga jahlim chiqadi misol keyinchalik. Talashib boshqa qilib go'yoki yutish bilan bir narsa bo'ladigandek keyinchalik misol uchun umraga borib kelishgandan keyin juda ko'p uyoqdagi voqealarni aytib berganlarida boshqalarda to'liq men biladi deb bilarlar-ku menga aytmaganlarda qolganlarga aytib berardilar rosa o'qituvchi bo'lganlar o'zi juda gapga ustalar boshqa hammaga aytardilar uyoqni aytmasdilar chunki bu biladi deb aytmaganlarda shuni so'rab olmaysanmi eshi deb o'zim gapirardi shunaqa narsalar hali armon bo'lib qolgan narsalar endi keti bir inson yo'qolgandan keyin shunaqa tuyg'ular o'tsa kerak o'zi lekin o'sha hali soniyalar esda qolib ketganda bunday qaralganda hali umid bilan gaplashilganda bo'pti ada bo'lmas ketdimiz xo'p xo'p yaxshi borib ke bilan ko'proq esda qolib ketgan hali zamonga qaytsa yo'q odam to'xtab orqaga qaytarsa degan keladiyu odamda o'sha narsalar ko'proq hali yuragini ezadi siz hech kim emassiz Xayrulla Hamidov ham emassiz bugungi jamiyatdagi o'rningiz ham yo'q paytda qaytasu otangiz bor paytlar siz kichkinagina xayrlasiz shu birinchi odamni esida qoladida misol uchun mani kimdir marojino olib berganlar kimdir nimadir qilib berganlar degan narsa bilan eslaydida u esdan chiqmaydigan narsa u hamda yoshligi xayrullani yoshlik paytdagi otasi bilan bog'liq eslaydigan maza qilib eslaydigan narsasi bormi yuziga kulgi aralash tabassum keladigan o'sha yig'i aralash tabassum keladigan holatlar bormi demak man adamlar bilan opamlar o'zi tarbiyachida endi o'qituvchi tarbiyachi bo'lganlar bular juda haligi demokrat odamlar bo'lganligi uchun tarbiyani shunaqa yo'sinda qo'yishganki man shu keyinchalik o'rgandimda ular farzandni erkiga ixtiyoriga qo'yishgan har doim chunki men qatnashmagan narsam bo'lmagan yoshligimda dutoram rubobam olib yurib borganman nimagadir keyin kurashga sport turlarini hammasiga deyarli borib ko'rganman golfga bormaganman manimcha faqat keyin futbolga olib borganlarida futbol mana shu burilish deb turib 75 yillarni jamoasiga borganman o'shanda adam tanishlar edi Abduraimovlarni otlari esimdan chiqib qoldi Azamat Abduraimovni amakisi birodar Abduraimovni Jamshid Abduraimov bor xullas ko'p Abduraimovlar ko'pku hozir ismlari yoddan chiqib qoldi adam bilan bitta sinfda o'qiganlar shunaqa deb aytdilar keyin olib boring deganda olib borib o'shanda 1-0 yutqizganmiz bitta gol man urib qo'yganman telpeklarda o'ynaganman o'zimga o'zim himoyaga qo'yganda urganman o'sha payt odamlarga qaraganman ular gaplashib o'tirganlar o'ynayver deb turib bu narsa muhim bo'lmagan man uchun fojia bo'lganda endi bo'ldi keyin kelib yurganman borgan paxtakorga qatnashganman shu esimda qolib ketgan ya'ni mani o'zi hayotimdagi asosiy burilishlardan bittasi futbol ham o'zi ham o'ynashim bor 3-4 yil o'ynaganman keyin ko'zim pirpirab qolgan doktorlar ko'p kitob o'qirdim yoshligimda kitob haligi asab tolalariga ta'sir qilgan 1 yildan ko'proq ko'zim pirpirab yurgan 2 marta bolnitsaga o'tganman keyin o'qitishgan juda ko'p futbolga qatnashtirmay qo'yishganda futbolga bormaganman shunaqa televideniyadagi youtubedagi yana boshqa radiolardagi boshlovchilardan farq qilish xohlayman istayman qaysi ma'noda ko'rsatuvni boshlovchilik qilsam yoki bo'lmasam biron bir tadbirni boshlovchilik qilsam har doim bundoq qarshiladigan quloq mana bunaqa qarshi harakat qilaman boshqalardan farq qilish uchun bir xillik bo'lib qolmasin shuning uchun savollarim yakunida bir savol beraman aslida bu ko'p holatda navbatchi savol sifatida boshida beriladi to'liq o'z haqingizni tanishtirib keting oilangiz farzandlar oilaviy shart sharoit agar mumkin bo'lsa hop odamlarni aytdim otangizni aytdingiz onangizni ham aytdingiz tarbiyachi bo'lganlar shunaqa va hozir ham borlar onangiz borlar umrlari uzoq bo'lsin 2 o'g'lim 1 qizim endi ayol masalasi shart emas bo'ldi 2 singlim bor 1 jiyanim ayni paytda Turkiya chempionatida Beshiktosh jamoasiga a'zo bo'ldimi shunaqa bo'ldi 17 yosh juda katta umid bog'lab turibmiz yaxshi o'ynardi o'zi Azarga o'xshab o'ynardi ona tomonim Jizzaxdan
o'zi qarindoshligi turmush qurilgan o'zi ammaga turmushga chiqqanlarda ona ammani farzandi adam tog'ani biz tushunmasdik yoshligimizda nima bu opa dadamiz kelardilar opa dada derdik qaynatalarga tog'a assalomu alaykum dedi jiyan qalaysan jiyanni o'zi rostdan shunaqa bo'lar ekan dedirdik tushunmasangiz g'alatiku keyinchalik bildik o'zi noyob hodisa ekan shu o'g'il farzandlardan bittasiz ha bitta o'g'il ikkita qiz tushunarli g'alatiroq savol beraman faqat to'g'ri tushunasiz keyinroq javob berasiz o'zbekistonda futbol degan soha yo'q bo'lib qolsa nima o'zgarish bo'ladi umuman yo'q bo'lib qolsa shunda yozaveraman tabiiyga to'radida anaqamiz intervyuyimiz futbol degan soha yo'q bo'lib qolsa hech narsa bo'lmaydi lekin misol uchun futbol yo'qda umuman o'zbekistonni o'zida yo'qda butun dunyoda bor butun dunyoda borda eng tarqalgan sport turi birinchi raqamli sport turi baribir futbol bo'ladida mana misol hozir davlat dotatsiyasida o'tiribdi klublar lekin davlat to'xtatsa bo'ldi hamma o'ylagandan kam pul ba'zi sohalarda bo'layotgan korrupsiyani ko'rib turib futbolda hech narsa bo'lmayapti ham deb qo'yadi odam chiqdiyu raqamlar falon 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 deb va futbol boshqa sohaga qaraganda o'zi ancha shaffof misol oddiy misol aytaman juda yomon odam ham juda yomon odam ham terma jamoani bosh murabbiy bo'lib qolsa hamma yomon ko'radi deylik man otlar aytmayman endi kimdir deylik shu odam yomon natija bersa ketadida baribir ishida qololmaydi xohlasa ham qololmaydi lekin boshqa sohada qolishyaptida futbol shaffofroq aslida man ba'zida futbolni umuman nimaga bo'lmayapti deyishsa jahlim chiqib ketib qoladi himoya ham qilgim keladiki ey falon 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 sohalardan ancha shaffof tuzukroq deyman va shuning uchun ham misol uchun boshqa sohada san'atni olamizmi boshqani olamizmi kim hozir Ibrohim Tatlisasga o'xshagan bir bormi o'zbek brendini tarqatayotgan yo'q ha san'atkorimiz yo'q misol o'zbek deydigan darajada ovozini taratayotgan san'atkor yo'qmi shu Eldor Shomurodov yuribdida misol Romaga o'tdi boshqa qil ya'ni bu futbolni millat juda yaxshi ko'rganlar juda yaxshi ko'radigan narsasini man o'ylaymanki shuncha ko'p jurnalistlar aytishadiki davlat pul bermasligi kerak nolga tushishi kerak hammasi va xuddi Angliya Premier Ligasi boshida bu ochgan bu ishxona ochgan cherkovlarda ochilganda Manchester Citylik cherkovdan boshlangan odamlarni jalb qilib turish uchun chaqirishgan keyin tabiiy yo'l bilan boshlanadi va kimdir oxiri kelinglar bizni bir hakamimiz bo'ladi deb PFLga o'xshagan tashkilot ochishadi shu jarayonda ham o'zbek futboli yana shu holiga keladi deb o'ylayman yaxshiroq ham bo'lib ketadi deb o'ylayman lekin futbol bo'lmaydi deyolmayman o'zbekistonda sabab butun dunyoda hamma ko'rib turgan paytimizda yo'q bo'lib qolishi g'alatida boshqa sohani aytingmi misol xokkey deng xokkey bo'ldi yaqinda va yo'q bo'ldi xokkey bo'lmasa nima bo'ladi desangiz hech narsa bo'lmaydi deyman chunki xokkey hamma joyda emas futboldan boshqa bugungi kunda butun bir yer sharini bir 80 yoki 90% joyiga tarqab ketgan odamlar yashayotgan 80% tarqalgan bir sohani bilmayman ham ochig'i yana ta'lim meditsina aytmayapman mana bu ko'ngil ochar mavzularda shuning uchun futbolsiz manimcha yana futbol bo'ladi butun dunyoda yo'q bo'lib qolsachi butun dunyoda yo'q bo'lib qo'ygan bo'ladi bo'ldi unaqa kattaga qotish bo'lmaydi yo'qoldiyu pandemiya paytida butun dunyoda o'zi ikkita narsa qoldiyu ko'p narsa qoldi u paytda ta'lim onlayn onlayn ham to'xtadi hatto faqat meditsina qoldiyu meditsina tabobat ikkalasi raqobatini ko'rdik tabiblar chatta sahnaga chiqishdi bu yoq tomonda meditsina chiqdi hop sezilarli nimadir o'zgarish bo'ladimi nimadir yo'qotib qo'ygandek bo'lamizmi yo'qmi umuman jamiyatimiz bizniki ham umuman jahonda hech narsa bo'lmaydi deb o'ylayman lekin святое qolaman святое место не бывает boshqa soha ham bor святое место не бывает пусто deydiyu rusda o'rniga baribir nimadir chiqib keladida odamlar uchun ko'ngil ochar mavzusida misol uchun bir paytlar boks bo'lgan bilsangiz ikkita bokschini yoki Mike Tysonni hisobiga filmlarda ham eng ko'p suratga olingan janr boks bo'lgan o'zi hamma davrni bir nimadir sohasi bo'ladida futbol bugungi kunda juda ham o'tib ketdi oddiy misol Instagramda asosan ayollar rasm qo'yadi to'g'rimi chiroy masalasida ayollar erkaklardan ustun turadida endi chiroyiga qarash kerak bo'lsa ayol kishiga qaraladi erkak kishini o'zi mashhur gap ham borku sal farq qilsa bo'ldi degan Ronaldo hammadan ko'p muxlisga egada g'alati misol
erkek kişi hammadan ko'proq muxlisni qo'lga kiritganligi bu Ronaldo'ni juda bir chiroyliligi yoki boshqasi bilan emas, qosh ko'zi emas, uni sohasi va qilayotgan ishi reytingini oshirib yuborganda. Shuning uchun futbolsiz dunyo yana bitta narsani futbolni o'rniga qo'ygunicha ancha qiynaladi. Shuning uchun turaversin. Bugungi kunda milliy terma jamoasiga yangi murabbiy tanlandi. Katalets. Oldingi murabbiylar qila olmagan nima ish qila oladi deb o'ylaysiz buni? Endi men hozir bilmayman, lekin Katalets xorijlik murabbiy. Va maylan yaxshi murabbiy, unaqa o'ta saviyali bir dunyoni qoyil qilib kelgan yoki klublarda ko'p ishlamagan, ishlamagan murabbiylarda ozgina savol bo'ladi. Chunki klubda ishlay olmasdan terma jamoaga kelsa, terma jamoada vaqt bitta terma jamoaga keladi, u yerda masalligi bor bo'ladi va u bilan bir qanday natija qayd etish menga osonroq. Chunki dunyoda ham hozir qarayapmiz, ikkinchi darajali murabbiylar terma jamoalardada, katta murabbiylar klublarda. Mourinho yaqin intervyu berdi, hali Roma'ya borishdan oldin. Portugaliya terma jamoasiga bormaysizmi dedi, hali vaqt bor dedi. Portugaliya terma jamoasi o'zini vatanini terma jamoasini bosh murabbiy bo'lish bu uchun hali oxirgi ish ekan, keyingi ish ekan, yani tasavvur qiling. Demak, terma jamoani murabbiylari unaqa kvalifikatsiya zo'r emas, bu bir. Katanis Osiyoda ishlagan murabbiy va muhimi men uchun xorijlik. Xorijlik murabbiy kelishi kerak deb oldindan aytamiz. Mayli ko'pir bilan uncha muvaffaqiyatli kechmadi, lekin xorijlik murabbiy kelsa birinchidan o'zini futbolchisini oldi degan gap to'xtaydi. Professional munosabat talab qiladi federatsiya bilan. Men ko'pir bilan birga ishlaganman-da, anaqa safarlarga borganman, o'shanda ko'rganman. Ko'pir va ben bizi murabbiylar tanqid qilmayapman. Bizi murabbiylar o'zimizniki-da. O'zimiz vatan terma jamoasini olasanmi desa nima deydi? Gap yo'q deydi. Oylik ham so'ramasa kerak deb o'ylayman. Lekin ular keladi-da, ularda vatan majburiyati yo'q, chet elga keldi. Professional shartnoma talab qiladi. Shartnomani bajarmasa berasan pulni deydi. Men maksimumni ishlataman deydi. Bu yerda ehtiyot bo'lish kerak. Endi menimcha yaxshi tuzgan bo'lishsa kerak. Hali bu yoni ham plus minuslar qilinadi. Katanis Osiyoda ishlaganligi uchun Iroq bilan yaxshi natijalar qayd etgani va bizga umuman yutqizmadi. 3 marta o'ynagan Iroq bilan O'zbekiston yutqizmagan. O'zbekiston muammolari zo'r bo'ladi. Kelib turib o'z muammolar borligini aytdi. Agar men mana taklif qildinglarmi, demak muammolaringiz bor dedi. Va nima uchun hozir Cooperdan ko'ra Katanisi kelgani ko'pchilikda unaqa negativ paydo qilmayapti? Bizi bir ishongan murabbiyimiz bo'ladi. Istalgan paytda unga beramiz va terma jamoamizni haligi zafarli yurishlarga olib boradi degan bir ishongan murabbiyimiz bo'lardi, ko'rgan edik Abramov degan. Unga berildi. Mana oxirida qiyin paytda berildi va u ham tarixdagi eng yomon natijani qayd etgandan so'ng men keyingi bosqichga olib chiqa olmadi. Har doim chiqib yurganmiz. Hamma murabbiyda chiqqanmiz, lekin eng yomon natijani Abramov qayd etdi. O'zi eng zo'r natija ham unda Osiyoda 4-talikka olib chiqqan. Va bo'ldi-da endi. Bo'ldi. Bizni murabbiylarga topshirib bo'lmasa ekan. Ishonganimiz tog'imiz shunday bo'ldimi? Endi xorijlik murabbiylar bilan davom etaverish kerak degan fikr paydo bo'ldi. Shuning uchun ham atrofda e'tibor beryapman. Ko'perda ancha shovqin bo'lgandi. Yo'q, hali falon piston uni himoyaviy ustubi. Hozir hammada rozilik. Hali rozi bo'ladi-ku. Boshqa iloji yo'q endi. Shundan boshqasi yo'q ekan deyapti. Menimcha normal summa taklif qilingan. Pullarni bilmayman. Omad tilayman. Menga yoqdi. Xo'p, hozir aytayotgan murabbiy Abramov to'g'risida. Bir joyda intervyuda bergan intervyusini ko'rdingizmi? Hamma joyda yaralyapti. Shunga qanaqa munosabat bildirasiz? Juda negativ ko'payib ketib qoldi. Namoz o'qib ro'za tutganligi uchun yutqizib qo'ydi. Arab futbolchilari ustidan kulib ketdi degan gaplar bo'ldi. Mana shunga munosabatingiz qanaqa shu fikrga? O'zi bu aslida menimcha bunyodkorda boshlangan, terma jamoada bo'lmagan. Abramov endi eski odam, endi 60ga kiradi yaqinda. Eski odamdi. Va umuman boshqa tip futbolchilar bilan ishlagan oldi. Oldingi futbolchilarga, men eshitdim ichkaridan, oldingi futbolchilarga aytgan anekdotlarini hozirgi futbolchilarga aytsa e'tibor berishmayapti dedi. Ya'ni davr o'zgardi. Chunki hozirgi davr yigitlari, mana masalan, oldingi futbolchilar zo'rroq bo'lsa ham, zo'rroq tasavvur paydo qilishgan bo'lsa ham bizda men oldin o'sha intervyu olib yurgan paytlarim FIFA degan ko'rsatuvlarga taklif qilganimda qiynalib ketardim. Intervyu beradigan futbolchi yo'q edi. Bitta Baxtiyor Ashurmatov bor edi, gazeta o'qirdi.
kitob o'qirdi, saviyaliroq, yaxshi gapiradi, hozir ham juda ko'p intervyu olishadi. Shuni chaqiraverib charchatardi. Yo rus mutaxassislarni chaqirardi. O'zbek futbolchilarida, umuman o'zbek sportchilarida o'sha paytda intervyu berish Messini ham gapi bor-ku, eng yomon ishingiz nima desam, intervyu berish degan. Bular to'g'ri tushunsa bo'ladi. Lekin hozirgi juda ko'p terma jamoamiz a'zolari yosh futbolchi shunaqa intervyu berishadi. Inglizchada ham gapirib tashadi-da, hali qorda chempion bo'lishgan payti bor-ku, yoshlar o'rtasida. Ya'ni boshqa avlod shakllandi. Haqiqiy mustaqil O'zbekistonning avlodi shakllandi baribir. Ruschani bilmasligi mumkin, inglizchani biladi. Va tabiiyki, mana bu diniy erkinliklar, yillar davomidagi tushunchalarning o'zgarishi juda ko'p, men bilishimcha, men o'zim ham bilib borganman, yarmidan ko'pi namozxon yigitlar. Endi voqelik shu. Uni Abramov oldin 10-yil, 9-yillar ishlagan paytda terma jamoa bosh murabbiy bo'lganda, umuman futbolchilarni holati unaqa bo'lmagan. O'shandan 3-tami 4-ta futbolchi qolgan, hozir yetakchi futbolchi. Lekin mana bu avlodga qarib qolganligi ma'lum bo'ldi. Men shu intervyusini ko'rganimda men juda hamma vohma qilib tashadi-ku, hali e'tiqodga qarshi boshqa. Men uni unaqa qabul qilmadim. Bu sport nuqtai nazardan gapiryapti deb o'yladim. U ishonib gapiryapti. Abramov bitta kamchiligi bor, aslida o'ylaganda gapiradi. Hozir ham ba'zilarda shu fikr bor, aytmaydi. Bu aytdi. O'ylaganini o'ylamasdan gapiradi. Yo'q. O'ylaganini, ya'ni ochiq intervyu beradigan mutaxassislar shunchun ham ko'p intervyu beradi, shunchun ham tilidan jabr chekib yuradi-da. Endi bu diniy e'tiqod masalasiga o'tib ketganligi uchun reaksiya tabiiy qabul qilinadi. Bunaqa reaksiyani kutdim men, bekor gapirdim. Lekin ammo bu intervyu chiqishdan oldin bizga radioga keluvdi intervyuga. Shu gapni eshituvdik. Ichkaridan bilamiz-ku, federatsiyada eshitganimizdan keyin shuni bahona o'laroq gapirganini ham eshitganmiz. O'shanda hali efirga chiqishdan oldin Bobur Akmalov degan hamkasbim bor, u boshlovchi bekor qilibsiz deb gapirdi. Zachem, kallenish deb. Это неправильно deb-da. Tushuntirsa ham, rosa gaplashdi, o'sha endi efirdan tashqarida gapirdi. O'zicha tushuntirdi, boshqa qildi, yo'q dedi, e'tiroz bildirdi. Tushunganday bo'ldi. Men mana shu gaplashganimizni ko'rganman-u. Men indamay turdim. Menikini boshqacha qabul qilib qo'ymasa, boshqa demasa, shuni noto'g'ri qildingiz. Unda salah, o'shanda ham shu gaplar gapirildi. Cooper keldi, indamadi. Cooper Misrda ishlab kelgandan keyin ko'radi. Buni tabiiy qabul qilish kerak. Ertaga, misol uchun, uni men gapi esimda o'shanda, shas moda dedi. Moda, misol, daje Rossiyada ham moda dedi. U shunaqa o'ylayapti. Kimdadir modadir. Men ham misol uchun hammaniki to'g'ri demayman. Hamma ixlos bilan qilyapti demayman, lekin haqqimiz yo'q-da moda deb yuborishga. Bir odam ibodat qilayotgan bo'lsa, ibodatiga nisbatan, ha bu haligi anaqa uchun, piar uchun deyishga anaqani gapi bor. Imom Shabiyni rahmatullohi alayh, riyodan teparoq gunoh bormi deb so'rashganda, bir odamni amalini riyo deb o'ylashing degan. Riyodan-da yuqori. Yuqoriroq. Sana haqqi yo'q qalbga kirish kerak. Bunaqa deb yuborishga o'zi ma'nan haqqi yo'q. Lekin u ko'proq vrachlar bilan gaplashgan, men bilishimcha bunyodkorda bo'lgan bu narsa. Bunyodkorda yosh futbolchilar ko'pi. Yosh futbolchilar bilamiz, endi hozir qanaqa tushuncha, qanaqa fikr, Telegramlardan asosan nimalar aylanyapti boshqa. Bu to'g'ri qabul qilish kerak. Shunda menimcha tibbiyot xodimi tomonidan bu narsa zarar berayotganligi aytilgan. Lekin O'zbekiston terma jamoasi bosh vrachi deymizmi, Abror Pirliyev degan juda saviyali inson bor. Men juda ko'p safarlarda bo'lganman. Juda endi bilinadi-yu, shoir, falsafani yaxshi biladigan, juda ko'p savollarga javobni bir oxirgacha olishga intiladigan bir inson. Faqatgina vrach emasdi. O'sha yozdi. Ya'ni undan bo'lmaganligini odamlarga mesaj qilib jo'natdi-da. Menga ko'pchilik shunaqa deb yozadi, mana Telegram kanalida turibdi. Namoz xalaqit beradimi futbolchilarga e'tiqodiy masalasi? Namoz qaytanga agar motivatsiya bo'lmaganda dedi yoki ruhiy kuch bo'lmaganda Salah hozir Misrni jamoasida Eldor Surxonda yurgan bo'lardi. To'g'ri, ikkita futbolchini, katta futbolchilarni misol keltirdim. Bunday misollar ko'p endi. Chunki gap faqat mashg'ulotdan charchab qolishda, roza, mana Ramazon oyida hammamiz roza tutamiz. Ramazon oyini o'zini xislati bor. Endi bu narsalarni u odamlar bilmaydi-ku. Men ro'zadan, Ramazondan tashqaridagi ro'zalarga rostdan qiynalayotganimni bilaman-da, bir
onda sonda düşen peşen bir rozu tutuyor bosa başka çalıyor şu kuhunu başka çalıyor bunu onda asam böyle bir prostan bir işi var nasıl bunun inkar kabul mü gelir nasıl ende sabrını bir yandan ki cismani halat ne ruhi halat yapşiyan vardı cismaniyet yetmi halatı var ben koşulamam bu fikirge lakin Ali uzmede ruhi tamamına alıyorken anakası var o, yardımı var o. Ana şu yardımın hesabıyla yaşlılığa mı inanış mümkün de? Çünkü tarihteki cüde katta vakiyeler, başka Müslüman alamın katta vakiyeleri, o zaman anakada bugün, Ramazan ayıda bugün. Ramazan ayıda hemen 30 kalıp durup video atmaya. İşleşken, başka kalışken. De, bu adamlar bu türlü başka zamanlı avladı bölgenliği için, başkaça fikirde bölgenliği için, içi digini yapıp vardı böyle. Endi reaksiya tabii shunaqa bu biz ham o'shanda aytgandik. Yo'q, agar tarqab ketsa bu gap bir joyda chiqsa, bu boshi yanada qoladi dedik. Tafikada qovurdi. Ha, shuni yana gapirildi. Yana chiqdi qayerda. Yana borib turib qayerdadir intervyu beryapti. Balkim ikkinchi tomoni bor, yomon tomoni. Yana negativ tomoni qayerdan paydo bo'lyapti? E'tiqod o'z yo'liga. E'tiqodiy masalani mayli qadimiy odam deb turib, unga tushuntirish kerak deb tugatsak, u yutqiziqni shu bilan xas boshladi-da. Mana shunisi xunuq chiqdi. Ya'ni gap bunda emasligi aniq-ku. Ya futbolchi charchab ham qoldi deylik. Charchab qolishda ham o'zini qilgan ishlarini hamma ko'rdi-yu. Masalan, umrida o'ynamagan pozitsiyalarga o'sha kuni o'ynatdi. Futbolchilar kelib turib, o'sha intervyusda aytibdi, futbolchilar kelib turib, orqada o'ynasin deyishdi Odil Ahmedovni. Agar futbolchilarni shu gapini olib turib, taktikasidan voz kechib, shuncha paytgacha tayyorlagan narsasini birdan bir kunda o'zgartiradigan bo'lsa, Saudiya Arabistoni bilan bo'lib ham o'yinda qilayotgan bo'lsa, bilmadim, endi murabbiylik masalasida ham qaraganini isbotlaganida. Ya'ni boshqa narsalarni qo'yamiz, inson sifatida. Lekin murabbiylik qarasa, bu narsaga men ishonaman, chunki bizda murabbiylar masalasi raqobat zo'r emasdi. Bizda. Bizda, bizda shu hamma futbol Ahli bir-birini taniydi. Men anaqada ham federatsiyada ham etika qo'mitasi raisimanda. Hali qing'irishda keladi. Bir paytda o'zim tergovda o'tirganman. Hozir ba'zida tergov olib boraman. O'zim tergayman. Ha, bo'ldi shuncha voqea. Hali bir murabbiyni 5 yilga diskvalifikatsiyasini eshitgansizlar. O'sha biz bo'lganmiz. Ya'ni bizga tushadi etika qo'mitasiga. Etika qo'mitasi federatsiyadan tashqaridagi bo'limda qo'mita. Ya'ni u yerga aloqasi bo'lmaydi, lekin borib turib, ko'rib chiqib aralashmaydi hech kim. Federatsiya rahbari aralashmasligini kafolat bilan bergan. Mana shunda ko'rdim, murabbiylar bir-birini shunaqa eski futbolchilar, bitta olamda, bitta olamni vakili bo'lgani uchun kelishib ketish ham osonroq deb o'ylayman va kelishuvlarning sababi ham shu deb o'ylayman. Odam kelishish uchun birinchi navbatda tanishish kerak, to'g'rimi? Bu yerda tanish bosqichi ham yo'q-da. Masalan, payg'ambar alayhisalom qayni o'lim deganlar. Hadis bor. Ayolga qaynisi o'lim degan mazmunda hadis bor. Nima bu desa, qaynisi bilan bir xavfli ish sodir bo'lib qolishi boshqa vaziyatga qaraganda osonroq. Chunki qayni bilan tanishish, qo'pol qilib aytganda yaxshi ko'rinish, ya'ni boshqa narsalar bosqichlari yo'qdi. Har doim ko'rib yurgan odamida 4-chi bosqichga o'tib ketadilar. Va bu jarayon osonlashtirib qo'yadi hali yomon ish. Chunki ehtiyot bo'lish kerakligi aytilgan hadisda. Buni men misol keltiraman. Mana bu tomonda ham murabbiylarda ham futbol sudyalar, hakamlar ham hammasi bitta futbolchi bo'lgan o'qadim. Bular bir-biri bilan kelisha olishi osonroqdi. Juda ko'p bosqichdan bosib o'tishgan. Hali yomon ishni qilish uchun 4-chi bosqichda turib. Shu narsalar ko'p kuzatildi va men o'ylaymanki, mana shunaqa paytda xorijlik murabbiyni kelishi Abramov haqida gapirayotganda, Abramov bunaqa jarayonda Abramovdan boshqasi ham deyarli taktika masalasida kurashmay qo'yadi. To'xtaydi-da, ya'ni o'zini ustida ishlash to'xtaydi, chunki raqobat boshqa masalada. Zo'r futbolchini olishdi, hakam bilan gaplashdi. Mana shunaqa narsalarda aylanib yotgandan keyin murabbiyning fikri, murabbiyning saviyasi boshqa tomonga qarab ketib qoladi. Lekin chet elda unaqa emas. Chet elda o'sha paytda Gvardiola buni ilhom bergan ustozi aslida Abramov, lekin hozir ham Gvardiola bordi. Hozir ham o'zini ustida ishlayapti. Hozir ham zamon bilan hamnafas. Ularni raqobati boshqa masalada, sof raqobat. Bizdagi murabbiylar raqobati sof bo'lmaganligi uchun ko'proq faqat futbolchilarni olib turib kuchaytirish va shu bilan g'alaba qozonib yurish bo'lganligi uchun va davlat dotatsiyasidan kelgan pullarni hali oxirigacha tugatish masalasi bo'lganligi uchun ham
Abrafa ham to'xtagan degan fikrga keldim men oxiri. Mana Abrafga ishongandim. Lekin u Abraf ko'rmagandan keyin odam qarirgan. Tushunarli. Shu nima reklama qilib o'taman. Biz suratga olayotgan manzil Bashkent restorani, mazali taomlar manzili va albatta Alla diabet dori vositasi aptekalarda 50-55 ming turadi. Qandli diabet kasalligi uchun va albatta Honeymoon asallari juda ko'p dardlarga davo bo'ladi. Va suhbatdoshimiz telefon bo'lib qoldi. Xayrulla Hamidov, keyingi savol beraman. Juda ham bering kelyapti. Xayrulla, sizga qo'ng'iroq bo'lsa, xayrulla siz sharhlovchisiz, futbol sohasidasiz. Biron bir haqiqiy o'zbek futbolchisi haqida film olish uchun ssenariy yozing desa, kim haqida yozardingiz? Bir javob olsang. Yana yoshlardan. Ha, yoshlardanmi? Yoshlardan. Endi hozir juda ko'p gapirib yubordim. O'sha familiyani boshqani Eldor Shomurodov. Eldor Shomurodov hayoti o'zi film, mana misol uchun jahonda ham ko'p futbolchilarni film qilishmaydi. Endi o'zini anaqa studiyalari qiladi-yu, kichikroq filmlar. Lekin film qilish uchun nedir boshqacha voqea bo'lish kerak-da. Oldingi futbolchilarda bo'lgan, hamma shunaqa bo'lgan. Garinchasi oyog'i bunaqa bo'lgan, Pele kambag'allikdan chiqib kelgan. Hozir unaqa emas, akademiyalar bor, hammasida yosh-yoshligida juda katta klublarga kelib qolishyapti. Hozir film bop emas. Shularni ichida bitta Vardini film qilishdi. U zavodlarda ishlagan, boshqa qilgan. Umuman hattoki bir-ikki marta kishan taqqan qo'liga bezori bo'lgan. O'zi Angliya terma jamoasi hujumchisi bo'ldi-da. Mana shunaqa voqea bo'lish kerak-da. Shuni qidiryapman hozir. Shunga mosroq bir futbolchi bo'lganda, qaysidir futbolchi yiqilib qaytadigan bo'lganda mos bo'lardi. Unaqa futbolchi topa olmaganligim uchun baribir Eldor Shomurodov variantida to'xtayman. Men nimaga bu gapni aytganimni aytib o'taman. Yashab o'tgan odam sifatida o'sha Sovet ittifoqi paytida yashab o'tganmiz, siz ham meni. Bruce Lee kinolari moda bo'lgan paytda esizmi? O'sha Bruce Lee kinolarini ko'rib turib, men taekvondoga borganman. Misol uchun qiziqishda bu ham. Yoki bo'lsa yana qaysidir sportchini ko'rib turib, kickboksingga borganman. Demak, biz ham futbolchilarimizni shunaqa targ'ib qilsak bo'ladi-yu, filmlar olsak va buni yoshlarga targ'ib qilsak, hozir imkoniyat keng. YouTube, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, shular orqali o'sha haligi bir bola o'yinlar o'ynab o'tirgan bo'limda ko'rib qolib, balkim qiziqish uyg'onsa, Pelelar, o'sha eng zo'r futbolistlar dunyoga kelishi mumkinmi o'sha film orqasidan? Film qiziqib, film qattiq ta'sir qiladi. Nimaga shuni targ'ibot qilmayapsiz, deb imkoniyat bor. Yo, men ko'p ham o'zi boshqa platformalarda Paxtakor 79 haqida bitta zo'r mana Manchester portlab ketganda United. Shu haqida zo'r film bordi. Film shunaqa qilinganki, ranglarigacha to'g'ri tanlangan, futbolchilarni yuzlarigacha to'g'ri qabul qilgan, Paxtakordan oldi bordib ketgan bo'lmasa 60-chi yillarda. Shu filmni ko'rib turib, mana misol uchun hozir Manchester Unitedni o'yini boshqa, lekin filmni ko'rib turib shunaqa shonli o'tmish bor ekan deb turib ham keladigan bir qism bordi Unitedda. Bizda juda ko'payib ketadi deb o'ylayman va Paxtakor 79 orqali o'zi nima yo'qotilganini, sobiq ittifoq futbolda Paxtakor tutgan o'rni, ya'ni ko'p narsalarni ochib berish mumkin bo'ladi va film Gollivud darajasida ishlanishi kerak-da. Haligi medal uzuq yuluq voqealar bir-biriga yopishtirilgan filmlarimiz bor-ku, shunaqa bo'lmasligi kerak. Bu qaytanga bezdiradi. Hatto o'xshamayapti deb tursa, boshqa qilinsa, hatto aytishadi mana Nunyos degan bir futbolchimi Newcastle'ga boradi, ko'rgan bo'lsangiz, Gol degan film bor. Tarjimasi ham chiqqan-ku. Real'da Beckham bilan o'ynaydi, boshqa bilan o'ynaydi. Shu ot esma chiqib qoldi. O'sha Nunyos kuni kecha transfer oynasi yopilayotgan paytda Newcastle xuddi shu ism va familiyali futbolchini sotib oldi. Newcastle'da bo'ladi-ku. Hali shunchalik qildiki, shunaqa futbolchini topib, shu futbolchini jamoasida o'ynatishi yana reytingini oshiradi. U futbolchini ham o'sha Meksikada ham futbolga bo'lgan munosabatni o'zgartiradi. Mana shunaqa yurishlar ham qilish kerak, to'g'ri, qo'shilaman. Lekin buning uchun bilmadim. Bizda film, yaxshi film ishlash uchun bir kattaroq minbarlarda topshiriq kerak. Biz sizga tavsiya bilan chiqsanglar, balkim olarsizlar shu topshiriq. Shu imkoniyat. O'zingizlar hali chiqmagansizlar, o'tiribsiz, futbolchilarning ko'pchiligi stadionda yo kabinetda o'tiradi. Ya, lekin juda ko'p gapirilgan bu narsa. Chiqilgan shu bilan. Hattoki oldi Paxtakor 79, endi hozir 40 yildan o'tib ketdi. 40 yildan keyin o'zi 40 o'tgandan keyin esdan chiqsam boshlaydi-ku. Uzoq muddatda endi 40 yil. Men buni 2000-chi yillarni gapini aytayapmanki, Paxtakor 79 xotirasiga Unitedni, Torino degan jamoa bor, Zambiya terma jamoasi portlab ketgan jamoalarni chaqirish kerak deyilganda uddasidan chiqishmagan. Keyin Yevropada sal xotira masalasida tushunchalar boshqacha.
ular film qilib eslashi mumkin, lekin ular bilsangiz mozorga qo'yadi, bo'ldi. Bu hayotimiz bor bu yerda deb turib, urf-odatlari kamroq deb o'ylayman. Bizda sharqda juda uzoq vaqt eslashimiz, xotirani joyiga qo'yishimiz yuqoriroq. Ular qabul qilmaydi, ular o'limni ko'p eslagisi kelmaydi. Deyishda to'xtadi. Shunaqa narsalar ham qilinmadi-da. O'zimiz uchun qilsak bo'lardi-yu, gazetalarda qolib ketdi. Yo, Portugaliya 79 bor hali ham bo'lib yotadi har yili. Ha, shu filmi davomi. Film o'rtamiyoni tarafdor emasman. Uzoq. Lekin kattaroq, men masalan Tribuna uz saytida Qahramon Aslanov degan bir do'stimiz ishlaydi. Shu zo'r maqola yozgan. O'shani kattartirib ham film qilsa bo'ladi-da. Ya'ni siz bilmaysiz Gollivudni. Bilmaysiz, mana boshidan bir oilani bergan, bir karis yigiti. Karis yigiti uydan chiqib ketyapti, nimadir voqealar bo'lib turib, oxirida bir qarab qo'yishi bor. Keyin boshqa oilaga o'tgan. 10 tacha oilani hikoyasini aytgan. Hammada turmush tarzida bo'ladigan novellalar deng, ajralib. Va hammasi chiqib ketyapti. Bironta joyda futbol degan gap yo'q. Bironta joyda haligi ishora ham yo'q. O'sha futbolchilarga. Otlarini ham qisqartirib Andreyni nima qisqartirib nima deydi ruslar? Aleksandr Sasha deyishadi. Sasha deyapti. Bu yerda Rustam bo'lsa Rustik deb qo'yyapti. Mana shuna qilib, shuna qilib. Masalan, boshida o'qiyotgan odam bilmaydi-da. Va hammasi yig'ilgandan keyin hammasi aeroportda ko'rishadi, boshqalashadi va Paxtakor 79 reisini hamma biladi raqamini. O'sha reis jarang deydi. Hamma samolyotga chiqsin deb tugagan. Bo'ldi. Mana shuni film qilsa bo'ladi. Faqat yana boshqacharoq endi ssenariyda ko'proq voqealar bo'lishi kerak, ko'proq intriga bo'lishi kerak, janjal bo'lishi kerak, boshqa hammasini bir hisob kitobi o'shandan keyin davom etish kerak bo'lgan joyda to'xtatish kerak-da. Shu to'xtatgan joyi chiroyli chiqqan. Masalan, birinchi marta o'qiyotgan odam eti junjikib ketadi. Shu ssenariylar ham bor demoqchimanda. Endi bir narsa, ha, o'sha Telegramda tarqaldi, boshqa bo'ldi, keyingi mavzuga o'tmoqchiman. Jin chiroyini ishqalasa jin chiqadi, yukunsa oltin baliq o'sha olib O'zbekiston qachon jahon chempionatiga chiqadi desa, o'zini o'lganga savoladi degan gaplar chiqdi-yu. Sizda ham qanaqadir prognoz bormi? Agar mana bu holatlar to'g'rilansa, mana bu 3 yilda chiqolamiz degan. Yo, men buni fakt bilan gapirishim mumkin. 2026 yilgi jahon chempionatida 48 ta jamoa ishtirok etadi. 32 ta emas, 48 ta ko'payadi. Va Osiyodan 8.5 ta o'rin bor. Endi chiqamiz mana. 8.5 ta bilan mana buni o'tkazib yuboramiz endi, chiqa olmadik. Aniq bo'ldi, vaqtliroq. Yurini ham siqib o'tirmadi Abramov, oxiriga keta qoldi. Endi mana bu 8.5 talik o'ringa ham kira olmasak, futbol yig'ishtirish kerak degan mashhur pafos gapni ishlatmoqchi emasman, lekin o'ylab ko'rish kerak bo'ladi-da. Qiyin u ham, chunki hozir hamma aytayapti, O'zbekiston 5-6 o'rindagi jamoa har doim 4 talikka to'g'ri, 4 talikdagi jamoalarni mablag'i, haligi siyosiy ambitsiyalar butunlay boshqa. Masalan, sanab beraman, Avstraliya qanaqa darajadagi mamlakat, to'g'rimi? Koreya, Janubiy Koreya, Yaponiya, Qatar qo'shildi ularning safiga, 4-da qo'shsak bo'ladi. Qatarda sarflanayotgan bir klubiga sarflangan pulni o'zbek futboliga 1 yillik byudjetdan ko'proqdi. Bitta klubiga sarflanib yo'q. Xavilar yuribdi o'sha yerda-da. Endi tabiiyki u yerda oilasi bilan, hali ildiz-pildiz bilan qo'porib kelishgan Suriyalardan ba'zi futbolchilar 6 yoshida olib kelishgan. Hozir o'sha to'pirar bo'ldi Osiyo chempionatida. Endi bunaqa mablag'lar bilan, bunaqa harakatlar bilan tabiiyki bo'ladi. Qatar qo'shildi, yana bu yer Eron bor. Eron futboli bizning futbolga o'xshash ham bo'lsa ham, lekin uzoq yillardan beri zo'r futbolchilar chiqib kelgan Eron yaxshi aylanadi jahon futboli. Masalan, Shomurobdan keyin asosiyki mana Italiyada o'zbek futboliga ham qiziqish, futbolchilarga ham qiziqish paydo bo'ldi. Mana bu narsa agentlar ham taklif qilishyapti. Chunki bor bitta import kel Gagarin uchtida. Eronda bu narsa oldindan bo'lgan, Alidayilar boshqalar. Alidayning rekordini yaqinda Ronaldo kecha urdi. Shunaqa futbolchilar chiqarib qo'ygan mamlakatlarga osonroqdi. Shular bilan raqobatlashib kelyapmiz. Mana shuni tushunmaydi ko'pchilik. Yo'q, 4 taligiga kirishimiz kerak deydi. 4 tani o'z qanaqa bu tiqilib qoldi-ku. Raqobat bunaqa boy hali rivojlanayotgan qancha mamlakatlar bor. Saudi Arabiston sanamanman hozir 6 ta bo'ldi. Bulardan keyingi eshelonda turamiz biz. Endi bu ertaga 8 ta deb variantlar qo'yilgan. 8 ta chiqadi deganda hamma davo mana pastdagilarning ham umidi paydo bo'ladi. Bizga o'xshab umidi so'nganlar, ya to'xta, biz ham 8 talik kiramiz degan, hali 15 ta bo'lib ketmasa bo'ldi bular. 8.5-inchi o'rinchi kurashib yurmasak ham
qo'rqib turibdi odam. Lekin endi shu 2026 da chiqsa kerak. Xo'p. Sizga nima o'xshab? Juda chiqa olmasak, 100 talik jahon chempionati qilishda chiqamiz. Nimagadir chiqamiz dedingizda. Xo'p. Sizga nima o'xshab turibdi futbol sharhlovchilik qilishga? Futbol nima o'xshab turibdi sizga? Futbol yaxshi ko'raman. Va futbol namoz futbol mali adna lyub deydi-yu. Yaqin paralimpiya bo'lib turibdi, sharhlashga to'g'ri keldi. Juda qiynaldim-da boshqa sport turlari. Chunki qiziqmayman ham, e'tibor ham bermayman. Endi boshqa sport turlariga ham qiziqib yuradi-yu boshqa futbol sharhlovchilar. Butun dunyoda hammada bor. Qanaqadir ikkinchi yaxshi ko'rgan va xokkeyda oldin xokkeyga ham bunaqa anaq qolmagan. Men faqat futbol bo'lganini sababi deb o'ylayman. Futbolda juda ko'p maqolalar yozganman va unda hayotda falsafasini ko'raman-da. Juda ko'p narsalar o'xshash. Misol uchun odam ko'p jamoaviy. Bitta chiziqni xatosi bilan butun jamoa yutqazishi mumkin. Messi bo'lsa ham hujum chizig'ida Argentina yutqazgandan keyin Messi bir tinga chiqadi, g'alat. Ya'ni bir kishi hamma uchun degan narsa futbolda juda kuchli edi. Odam ko'p, keyin chiziqlar ko'p. Masalan, himoyachilarning ko'zidagi futbol boshqacha. Hozir ag'daraman, bittasi kelsa tepaman, chopaman. Hayotda ham shunaqa odamlar bor-ku. Yarim himoyada o'ynayotganlar juda aqlli, saviyali ikkita chizig'ini boshqaradi. U yoqni ham ko'rib turadi, bu yoqni ham ko'rib turadi. O'rtada qolib ketgan odamlar shunaqa bo'ladi. Hani janjallarda ko'rganmisiz, ikkita tomonning rioyasini qilaman. Sharhlovchilar ham shunaqa, yarim himoyachilik o'xshaymiz. Keyin hujumda hali agressiv yakunlash kerak hech narsaga qaramaydi. Har bir futbolchi uchun o'zi futbol har xilda. Darvozabon uchun umumi. Darvozabon turgan joyda o'tam o'smaydi bechara. Atrofida o'rtoqlari bor, 11 ta orqaga o'rib turadi ular ham. 10 ta. Bu darvozabon uchun umuman boshqacha futbol. Ya'ni gol o'tkazmasligim kerak deydi. Gol o'tkazmayotgan paytda raqib darvozaboniga gol urganda darvozabonlar sakrab yuradi-yu. Alohida so'ralganda biz deydi, biz nimaga xursand bo'ldi desa, jamoam gol urgani uchun, haligi darvozabon o'tkazib yuborgani uchun emas deydi. Chunki o'zini ham boshiga tushishi mumkin-da. Sohadoshi, kasbdosh. Kasbdoshiga nisbatan boshqacha qaraydi. Endi chiqarsangiz juda ko'p falsafalar chiqadi-da. Men sharhga ham o'sha tomonlama kirib kelganligim uchun nisbatan boshqalardan shu anaqaman bor farqimi. Xo'p. Yutuqdanmi yoki mag'lubiyatdanmi sharhlayotganingizda hozirgi ko'cha tilida aytganimizda makillab qo'ygan holatingiz bo'lganmi? Yoki yutuqdan yoki mag'lubiyatdan yoki o'yin shunaqa qizishib ketganda sharhlashga duzlanib qolgansiz bo'lganmi shunaqa holatda? Endi bo'g'ilib qolganman haligi qorli o'yinda. Bo'g'ilib qolishimga sabab o'zi hayot istalgan futbol sharhlovchining hayoti bir marta bo'ladigan voqea bo'lgan. Sergeyev 85-chi daqiqada tushgan va 90 plus nechinchi daqiqada bir o'birdi. O'ra endi Sergeyev deb gapiraverganman. Nima bo'lgan? Bilmadim. Sergeyev 1.5 yildan beri gol urmagan Sergeyev deb yotibman. Sidirov. Sergeyev haqida ancha gap-so'zlar bo'lgandi, o'sha ismiga tushib qoldi. Adashib ketmaydi, familiya yaqadam. Sidirov Urenda Qo'qon 1900da qilgan ishini 1.5 yildan beri qilmagan shu urganda. Endi final. Qor yog'ib yotdi, ko'rgandingizmi? 50 ta muxlis borgan bu yerda bir 5000 ta muxlis Vietnamdan. Shu chempion qilgandi. Endi unda men topganim uchun yoki o'shanga gapirganligim uchun baqiraman deb turib noto'g'ri emotsiya berib yuborganimga bo'g'ilib qolganman. Bo'g'ilib qolib ham oxirigacha chaqlaganman. Yaxshi hamkasbim bor edi oldimda, Eldor Mustafoyev bor edi. Eldor gapirib ketgan boshqa qilgan. Qaytganimdan keyin yana gapirish boshlaganimda men siz gapirmaysiz deb o'ylanman desa, gapirmasa bo'lmaydi-da. Bo'g'ilib keyin bir oymi tomog'imni to'g'rilab yurib, boshqa kasallikni ham orttirdim hamda. Vatan uchun maydonib qo'yadi. Bir vatan parvarligimni ko'rsatib qo'y. Shunda bo'ldi. Bu makillab qolish emas, bu juda shoshib qolish bo'ladi. His tuyg'ular hali 99 level deydimi, shunaqa chiqib ketgan holatlar bo'lgan. Lekin men ko'proq yutqizig'li o'yinlarda yaxshiroq sharhlaganman nimagadir. Ya'ni ko'p tanqid qilganligim uchun ba'zi hamkasblarimizda qo'rquvdan emas. O'zi pozitsiya bordi. O'zi hali yarani ustiga deydi-yu. Yarani ustiga tuz sepmaymiz-da, uni ustiga umid bildirib qo'yamiz degan. Bu ham yaxshi. Men ham yomon qabul qilmayman, hammaning o'zining qarashi bor. Men o'sha paytda, masalan, babayan yutqizgan paytda nima deb tashaganim esimda yo'qdi. Men eng yaxshi sharhlarim qiziq tomoni O'zbekiston terma jamoasi yoki klublarimiz jahon miqyosida yutqizgan o'yinlarida yaxshi sharhlaganman. Bir ichim qora bola bo'lsa gapirdi. Boshqalarning yaxshi sharhlari
zaferli paytlarda bo'lgan, zo'r emotsiyada boshqa hamma har xil. Xo'p, yaxshi gapga farishta omin dedi. 2026-yilda olasiz. Mabodo chiqib qolsa, yana gapirmay qolmaysizmi agar sizga topshirilsa shuni sharhi? Men o'zi har doim aytib kelaman. Kimga bo'larkin deyman-da, shu baxt nasib bo'ladi. O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga chiqdi degan gap. Umrida jahon chempionatiga chiqmagan terma jamoalar chiqib turadi-da bir-bir. O'tgan jahon chempionatida Panama chiqqandi. Va kursdan berganman. Xohlasangiz YouTube'da ham bor. Panama sharhlovchilar deb yozsangiz, ikkita sharhlovchi sharhlagan yurib, tomi ketib qoladi. Bir xillar kuladi ustidan, lekin men ularni tushunaman-da. Nim ikkalasi nimadir deb yotibdi. Ikkalasi bir-biri chunki odamlar ham eshitmayapti-da. Stadionga bunda o'sha telefonda olingandi, ikkala sharhlab turibdi, quchoq olaydi bir-birini, boshqalar qiladi. Yo'q, hali emotsiya deydi-ku. Emotsiya muxlisdagi muxlisi o'zicha nishonlab yotdi, futbolchilar boshqa tomonga ketgan. Hali hushtak chalingandan keyin bu boshqacha jarayon bo'ladi. U chiqib turib 3 ta yutqizib kelsak ham farqi yo'q holatda. Shuning uchun men o'zim rosa kutaman, kimga nasib qilar ekan. Hamma xuddi sharhlovchilar kabi o'zimga bo'lishini xohlayman. Holatingiz qanaqa bo'larkiz siz ham? Hozir tomi ketib qolgandingiz ana boshlovchilar. O'sha sharhlovchilar. Siz ham shunaqa holatga tushaman deb o'ylaysizmi yo'qmi? Oxirgi sharhim bo'ladi-yo. Do'stlar deyman. Tugatdim faoliyatimni. Bir paxta ko'rdimmi stadion agar adashmasam yoki men Bunyodkordanmi ko'rdim. O'sha davrlar bo'ldiki, futbolchilarimiz yutqizgan paytda odamlar tomoshabinlarni emotsiyasi tashqariga chiqarib ko'rsatildi. Ko'chalarda baklashga o'tgan bir narsalar bo'lgan. Shunaqa yutqizug'lik o'yinlarni sharhlaganingizdan keyin ko'chada sizni ko'rib turib, sizga ham salbiy munosabat bildirilgan holatlar bo'lganmi? O'zi siz umuman aloqangiz yo'q, faqat sharhlab berasiz, lekin sizga ham. Endi gapiradi odam. Muxlisda shunaqa. Baribir ko'tarasizmi? Ko'rsa gapiradi, lekin menga nisbatan mana shu yerda sharhlovchilar, sharhlovchining pozitsiyasi bo'linadi-da. Agar siz tanqidiy sharhlagan bo'lsangiz, o'sha muxlisni o'ylab o'tirgan gaplarni gapirgan bo'lsangiz, sizga nisbatan negativ bo'lmaydi, bopladingiz deydi, battar o'kishingiz kerak deydi, misol uchun. Lekin himoya qilingan bo'lsa, umid baxsh keyingi musobaqada xudo xolisa deyilgan bo'lsa, tabiiyki gapiradi. Men birinchi toifaga kirganligim uchun ko'pincha to'g'ri qildingiz deydi, to'g'ri qildingiz. Shuning uchun xo'p, hali balki siz men bilan suhbatlashgan zerikib ketgandirsiz. Balki mani suhbatlarimdagi berayotgan savollarim sizga g'alatiroq tuyulgandir. Bu unchalik muhim emas. Siz ham hali saglasiz deydi-yu. Eng asosiysi biz bir-birimizdan gaplashayotgan gapimizni tomosha qilayotganlarga ma'qul kelishligi. U sizga ham ma'qul bo'ladi, menga ham ma'qul bo'ladi shunda. U sizga men qanaqa savol berishim, siz qanaqa javob berishingiz bu ikkinchi darajali. Lekin shunaqa deymiz-yu, lekin birinchi darajali ham-da. Agar men berayotgan savollar mantig'i yoki bir mazasi bo'lsa, siz unga shunaqa javob bersangiz, u muxlislarga mazza yoki zo'r suhbat deb tuyuladi. Men muxlislarga suratingizni qo'yib savol yo'llang deganimda savollar yo'llashgan. Mana shu savollarga tayyorgarchi ko'rgunimga qadar yo'q desiz, yo'q degan joyingizga ham qo'yib yuboramiz montaj qilmasdan. Biron bir yaxshilik yetaklaguvchi yo'q yodlagan, yo'q o'zgargan bir she'r aytib bersangiz. To'rtlikmi, mayli, qaysi biri ma'qul bo'lsa, shu matnlar. She'r yodlamaymanda. Yo'q, mayli, agar bor bo'lsa, bo'lmasam yo'q bo'lsa, yo'q ekan deymiz, nima deymiz? Telegramda qidirishimga vaqt ketadi. Mayli, men tayyorlab o'zimcha davoman. Azgina lirik chekish bo'lmasa, balki zerikib qolishgandir degan fikrda menda, shuning uchun. Men shuni o'qib beray, yaqinda bir mayli, mayli, bemalol. Bir aktyormi bilmadim yoki boshlovchimi o'qigan ekan. Men ko'p haligi Instagramda familiyangizni bersa, nima deylardi? Sizga belgi qo'yib qilsa chiqaveradi-ku. Atmetka. Atmetkada chiqaverdi. Shuni o'qib beraman, mayli. 2014-yil dekabrda yozilgan. Bu degani u yerda yozilgan. Marhamat. Demak, u yerda yozilgan. Bu endi oxirida odamlarni mavzulari ko'tarilganligi uchun, ya'ni bu o'sha paytda dolzarb bo'lgan va nimandir his qilib yozilgan she'r. Ota-onam degan. Yonimga kelishgan edi tunov kun, qarasam ikkisi ancha xoribdi. Mag'zun ko'zlardan sezib qoldim men, otam ham onam ham birdek qaribdi. Dardlarim ko'p edi serob to'kinli dardlarki yurakka qadar boribdi. O'rtadan bo'lishib olgan shekilli otam ham onam ham birdek qaribdi. Ko'zda yosh yiltillar nogoh kular ekan anordek yuzlarini ajin yoribdi. Yolg'iz o'g'il dardi og'ir bo'lar ekan otam ham onam ham birdek qaribdi.
qarilik dardini berkita olmas deb atrofdan serjilo yoshlik aribdi. Tavba, bir-biridan qolishmayin deb otam ham onam ham birdek qaribdi. Yillarni yamlaydi bittagina g'am, bitta dard sochlariga qorlar qoribdi. 5 kunlik ekanda dunyo rostdan ham otam ham onam ham birdek qaribdi. Yonimga kelishgan edi tunu kun, boqsam bus butunlay soch oqaribdi. Nogoh bir qo'rqinchdan cho'chib ketdim men, otam ham onam ham birdek qaribdi. Rahmat xayrli aka. O'sha qo'rqinch bo'ldi-da. Rahmat sizga qattiqon. Yana bir bor ta'kidlab o'tamiz, suhbatdoshimiz ajoyib sharhlovchi jurnalist Xayrulla Hamidov, suratkorlikka manzaramiz Bashkek restorani. Alla diabet, saxr, qandli diabet kasalliklari uchun juda ham foydali tabiiy vosita. 50-55 ming so'm turadi va albatta xonimon asallari juda ham ko'p kasalliklarga foyda. Mana bu brashurasi bor, uni ham beramiz. Olasizlar va bilib olasizlar. Demak, davom etamiz muxlislardan kelgan savollar, tayyor bo'lsangiz. Stomatolog Nodirjondan kelgan savol. Xayrlikka, men sizni juda ham shaxsiy va uzoq vaqtdan beri muxlisizman. Salom alaykum deganlar, ya'ni xayrlikka ham assalomu alaykum deganlar va bir narsani alohida ta'kidlab o'tganlar, ko'p futbollardagi nohaq bo'layotgan nohaqliklar haqida ko'p joylarda gapirmaysiz. Bugun mana shu kanalda revolyutsiya qilsangiz, nega gapirmaysiz? Mana shu kanalda gapiring debdilar. Nohaqliklar, kamchiliklar haqida ko'p marta gapirgis kelar ekan. Shunaqa tuyulsa kerak, biz ko'p gapiramiz aslida. Ha, bilaman. Masalan, hozir mana shu fikringizda qoldingiz-a, ko'p gapiraman. Ko'p gapiramiz. Bobur Akmalov haqida Futbol Plus radio eshitirishida o'zbek futboli haqida gap ketganda, nohaqliklar haqida Bobur Xayrulloh akaga savol berganda, aka xursinib, hamma gapni ham aytib bo'lmaydi deb qo'ydilar. O'shanda nimaga xursingansiz demoqchi? Yo'q, mana qanaqa narsa bor-da hayotda. Masalan, Bobur haqiqatan ham ichimizda qattiq keskin tanqid qiladi. Bor. Unga yarashadi. Uni hattoki haligi tashrif qog'ozi desa ham bo'ladi. Hamma har xil qaraydi bu narsaga. Men misol uchun bir narsani tanqid qilishim uchun 100% asosim bo'lsagina gapiraman. 100% asos bo'lish kerak-da, misol javobgarlikdan ham emas. O'zi umuman bir ikki marta mana shunaqa tanqidlar noto'g'ri yangraganligi uchun bir xil umuman xafa bo'lib qolgan joylari bo'lgan, keyin noto'g'ri xulosalar berib yuborgan. Bu yomon-da, misol uchun inson taqdiri boshqa, kimdir bunaqa qaraydi, kimdir unaqa qaraydi. Lekin uchalamiz ham, Jamol ham, Bobur ham, men ham bitta joyda o'tiribmizmi? U yerda yangrayotgan har bir fikr hammaniki hisoblanadi. Ya'ni bir mana bunisi gapirdi, bunisi gapirdi, bunisi qo'shilmadi deyilmaydi. Chunki har doim dasturni qoidasi bor, to'k shoularni bir xil fikr gapirib o'tirmaysiz, qo'sh qo'llab. Teskari gapirasiz, boshqa qilasiz. Shuning uchun ham ba'zi holatlarda, masalan, keskin tanqid qilsa, himoya qilgan joyim aslida shou variantida ham bo'lishi mumkin. Lekin men o'ylaymanki, shu dastur orqali ancha-muncha gaplar yetib boryapti ham, yetkazilyapti ham va uni bir vakili sifatida o'sha yerdagi gaplar meni ham gapim deb qabul qilishlari kerak edi. Umar Sodiqov, assalomu alaykum chotka TV ishtirokchilari. Savolim Xayrulla Hamidovga. Faoliyatlari, ya'ni diniy faoliyatlari yakuniga yetgan. Islomiy ko'rsatuvlar nasib qilsa, Xudo xolasa davom etadimi, debdilar. Uni bilmayman. Men o'zim hal qilib olganman. Ya'ni soham futbol sharhlovchilik va shuni do'ndirib amalga oshirish shu menimcha kifoya qiladi. U xolisi sari o'sha kunlarni gapi, o'sha kunlarda qoldi va bitta narsadan juda ranjiymanda. Ma'ruza qiling yoki boshqa ko'rsatuvlar bo'lsin deb ko'p gapirishlarining sababi ma'ruzaga nisbatan bir qo'shiqqa bo'lgan, she'rga bo'lgan bir munosabat bordi. Xuddi yangisidan bo'lsa, ma'ruza unaqa emas. U eshitgan odamni mas'uliyatiga tushadi, yelkasiga tushadi. Shuning uchun juda bir odam gapirishi ham muhim emas. Eshitib qo'yayotganliklari o'zi hujjat. Shuning uchun hozir olimlar ko'p, yetarli. O'shalarni eshitish ham kifoya. U albatta men chiqishim kerak degan emas. Abbos degan yigit javob beradi. Assalomu alaykum. Men 2017 yildan boshlab shu insonga muxlislik qilib boshlaganman. Futbol Plus ko'rsatuv. Umr uzoq bo'lsin. Savol. Ronaldo men Manchester bo'lsa kerak. Manchester Unitedga o'tishi uni o'stiradimi yoki yo'q? Surxondaryodan dedilar.
Yani Juventus'daki davradan yaxshiroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Har holda uyga qaytdi va uslubi ham ancha tushadi. Manchester United'da ko'proq gol ursa kerak deb o'ylayapman va Manchester United'da chempion qilsa Juventus chempion qilgandan ko'ra ko'proq maqtaladi. 8 yildan beri chempion bo'lmagan jamoa. Shuning uchun o'stirad deymiz. O'z bo'yi uzun bo'lsa. Bu ham xolasiz qabul qiling. Rahmon berdi deb yozilgan ekan. Assalomu alaykum. Savolimni o'qing iltimos. Oshlik Oşlik. Oşlik, ha. Oşlik Müslüme degen şiirlerini oku bir sürü iltimas. Şu şiir benimki mi? Yaxşı oldu. Bir gün şu savalı kim bilirken de yürüdüm. Bilmedim. Şuna kadar takip etken, işte bu tarmaklarda. Bir mertte Facebook'ta yazdım ben. 2-3 mertte bir yazdım. Beni şiirim mezsem, bazı da acablanım önemli. Sizi kim olmasayım, adamla gene hafta yaptı, ne mi yaptı? Beni gidip dursayız degen cevap geldi. Beni kim olsayım, sana min yaxşı olsayım, beni kim olsayım, işim gerek bu. Min faydalı olsayım, başka olsayım. Çünkü o yerde başka mavzu vardı. Eğer beni kildisem, ayol, hoşlik ayolim değil yani. Ayolim uyuyup oradan bugün. Şu muydu değil mi hayatta? Ben bilgen adamla ulan kalmasını gidip. Oğlu veresin mi? Yo, ben şiirim mesle olsun, ben yaxşı bilmiyim ben. Ha, bu, şunarlı. Biz hani kanalımız teşkil edipkenden beri değerli muhlisi hükümetken muhlisimiz var. Nargize 4-9. Assalamu alaikum, savalım. Futbol şakliyatken de su kuvarışadı. Gol ural mesela, yok ki gol urgen de. Siz de şuna kıvaziyet bol gelme. Cevap için aldığında rahmet bile Nargize 4-9. Şakliyatçilik ki alınıyorken payeti oza birinci kararladığın derselerden bir tas hayatta sokadım sokmaydım. Çünkü hayatta sokadığın adam berk bırakmaz bırakın sokuyorlar. Ben o sokmuyum ben de hayatta. Çünkü bu muamma yoktu böyle bir. Şahri Rahmet. Karga varışı mı? Uyan babı sokan kutadım. Bahadır Tursun Aliyev. Assalamu alaikum, hayırlı ki. Çötki tabi. Meni savalım hayırlı ki. En kubra kays sahabani yakışık uğradılar. Ve nimi üçün aldınlar rahmet işlerine rivac ettiler. Ha, ben boya ettim mi futboldan olamam. İşte kub felsefi karışlarını, başkalarını. Sahabalarını biz bilemez o zaman. Kaysa biri birinci rakam, kaysa biri ikinci rakam. En zorlarını Abu Bakr, Umar, Osman, Hazreti Ali. Lekin Hazreti Ali'ye bugün başkaça muhabbetim var. Aldığından bölüp geliyen. Noyap tüyülgen, başkaça yıldızdek görüngen de onların içi de. Hakikaten hayatlarını okusayız. Hazreti Umar halife bugün de. Hazreti Ali'ni çakırıp durup bazı maslahatlarını sonra geldi. Sahabeli bana şu meselede cüde adekvat buluşken, cüde seviyeli buluşken. Mesela için hozi qiyindi, o'zidan aqlli sanamaydi, o'zidan pastga olgan. Sanasa u o'zini nimaga men u yerda emasman degan bir fikr paydo bo'ldi. Ularda tabiiy bo'lgan. Ali mana bunaqa nima bo'ladi desa, Hazrat Ali ham bunaqa bunaqa bo'ladi deb javob bergan. Shuning uchun Aliga nisbatan munosabatim sal boshqacharoq. Otabek Salimov, sizga musibat bo'lib tuyulgan, lekin aslida sizga foyda olib kelgan ish bo'lganmi debdilar. 5 yil bo'lgan. Mash javobim bo'ldim. Savolim Abdulaziz aka, Chotki TV'ga kim nom qo'ygan? Davron Kabulov emasmi? Javob uchun oldindan rahmat. Pricho bo'ldi faqat Ahmadjonov. Yo'q. Uni men o'qib berishim kerak ekan sizga. Sharofiddin Abdullayev, savol. Hayotga kelish va ketish ma'nosi haqida fikr. Oldindan rahmat Chotki TV'ga ishiga omad debdi. Kelish ketish. Keliş getişten asosiy maksat, yani keldik mi? İhtiyar özümüzde yok idi. Keltirgen zat belgiler bugün, bu nörsada. Oşa zat ki ibadet kılış. Yani ibadet diyen de fakat namaz okuyuş, fakat ibadet kılışmaz. Uzun mu hayat tarzı, o aitken yol boyunca yaşayış, kelip getişini mazmunu da boyunca. Çünkü keltirgen zat, o da kaytara dedi. Kaytargandan keyin o'zini qonunlarini so'raydi, o'zini qoidalarini so'raydi. Shu qoidalar menimcha hayotda asosiy maqsadi bo'lsa kerak, boshqa narsa. Original narsa o'ylab topmadim ham. Qadimgilarni gapirdim. Tushunarli. O'zbek Prid. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Savolim. Armoningiz bormi? Birinchi savol. Ikkinchi savol. Eng baxtli lahzalaringizdan birini aytib bering. Armon boy aytdim, endi odamlarga bog'liq armon. Hayotda ba'zan futbolga agar taqiydigan bo'lsak, shu terma jamoamizni so'nggi soniyalarda boy bergan o'yinlar, o'zim sharhiga to'g'ri kelib qolganman, juda alam qilgan, bu ham armon bo'lib qolgan. Jiddiyroq o'tadigan bo'lsak, kimnidir qadriga yetmaganligim, ustozlarimizdan boshqalardan, u ham armon, o'ziga yarasha bormaganim, boshqa qilmaganim. Ko'p sanasam-u, mana shular esimga tushdi. Keyingi savol, baxtli lahzalar. Men baxtli lahzalardan bittasini aytib bering, deb har doim aytib yurgan voqeam shu
Çırçık'daki GM'den çıkışım değil de Çırçık'dan çıkamadı. Şu yerden çıkıp bir keliş cereyanı benimce adam iki mertte toğladı. Birincisi oz toğladı. İkincisi kamağdan çıkardı. Çünkü azatlık ki bu. O toğulgen değil mi azatlıkı çıkardı kamağda. Oksa bir kere. Aynen. Zor kardeşiz. Diyelim başka kenglikle çıkardı. Osmanlı görüşü başlıyor. Endi ikincisi, birincisinden başkaca tüyülüşün sebebi onu katta bulganızda aklız bilip turgan payette Angliye ravishda his qilasdi. Uni his qilmaysiz birinchisi. O'zi juda boshqacha jarayon aslida tug'ilish. Tug'ilish hammasidan zo'rroq, lekin tug'ilishni biz eslamaymiz ham, bilmaymiz ham. U ne'mat endi berilmagan. U chaqaloqlikda qolib ketadi, soflikda qolib ketadi shekilli. Chaqaloqni o'zi biladi, menimcha biladi. Lekin u bilganini keyingi kattargan davriga bera olmaydi. Demak, vaqtli lahzangiz qamoqdan chiqqan holat. Ha, u boshqacha bo'lgan. Kelgunimcha bo'lgan davr. Dilshoda Mirza Ahmedova va aytotlar. Assalomu alaykum, xayrli aka Hamidov. Oldingi rivoyatlar, hikoyalarni yana aytasizmi? Deb savol beribdilar. Ko'pchilik shunaqa savol bergan ekan. Bunga bir alohida javob berib qo'ying. Aytiladimi yo bilmaysizmi hali? Rejangizda bormi? Yo'q, aytmayman, chunki bunga sabablar bordi. Ya'ni bu yana qaytaraman, qo'rquvdan emas, bu kunlarni eslashganda emas. Haligi o'xshamaydigan davrga tushganda u narsa. Misol, odamlar orasida degan gazeta ham chiqarganmiz, shuni ham Facebookda bermaysizmi deyshadi. Facebookda hozir odamlar orasining saviyasidan yaxshiroq narsalar chiqib yotibdi-da. Odamlarni o'zi yozyapti. Kuchayib ketdi hamma narsa. Hozir uni bersa, uni saviyasini ko'rsatib qo'yadi. Ya'ni o'zini davrida peshqadam bo'lgan narsani boshqa davrga menimcha yetaklash kerak-ku. Hamma yarashtira olmaysiz xullas. Ha, keyin ikkinchi tomoni bor. Mana masalan, uchun hozir rivoyat aytishni boshlasam, o'sha oldingidan kuchliroq aytishim kerak degan fikr bo'ladimi? Shunaqa fikr paydo bo'lishi o'zi riyo. Boshqa narsaga aylanib boryapti. Keyin oldingi payt bilan hozirgi paytda farqi bor. Oldingi paytda keskin gaplar gapirilgan bo'lsa ham, o'sha kunga tushgan, mos kelgan hamma tushunga. Hozir nimani gapiraman? Masalan, Qur'on musobaqasi bo'lgan bo'lsa, ko'chada hamma emin erkin nisbatan o'sha paytga qaraganda nisbatan yurgan bo'lsa, odamlar haq-huquqini umuman boshqa davrda yashayapmiz. Shunaqa davrda o'sha gapni gapirish kulgili tuyuladi, lekin u gapni gapirmasangiz, hay, ta'sir kuchi bo'lmaydi. Ha, o'libdi, nima qilardi gapirib. Undan ko'ra gapirmang yaxshi. Tushunarli. Nostalji Xayrulloh deb yozilgan ikkosidan. Assalomu alaykum, savolim xayrli akaga. Hayotdagi sharhlagan ilk o'yiningiz esingizdami? Esingizda bo'lsa, qaysi jamoa bo'lgan? Bavariya bilan Bundesliga bitta jamoasi bo'lgan. Stadioni kichkina bo'lgan, davlat ekan olib kirganlar. Shu stadioni kichikligi haqidagi ma'lumotim bo'lgan qo'limda. Qachon navbat bersalar, o'sha stadioni kichikligini aytib o'tirganman-da. Sharh qiyinligini tushuntirishni aytayapman. Hattoki gol ura olmasa ham shu stadionni kichikligi uchun bo'ldi deganman. Masalan, Bavariya gol ursa, kichik stadionda vahliroq gol urdi deganman. Boshqa yo'q-da, ba'zi bo'lmasa shunaqa bo'ladi. Fi deb nomlangan nikdan kelibdi. Assalomu alaykum, iltimos ayting, Qur'on o'qi Abdulloh o'g'lim degan she'rni aytib bersinlar, rahmat debdilar. Qur'on o'qi Abdulloh o'g'lim degan she'r yo'q, ya Abdulloh o'g'lim degan she'r tarqagan oldin. Boshimga toj kiydir Abdulloh o'g'lim degan. Uni yod bilmayman. YouTube'da qidirsalar rosa topadilar. Yaxshiroq o'qigan bo'lsa payt. Tushunarli. Anvar Alimov. Assalomu alaykum. Xayrli aka, ustoz Abror Muhtar Ali haqida fikringiz qanday? Oldindan javob uchun rahmat debdilar. Abror Muhtar Aliga, domlaga men haqimda bir paytda shunaqa savol berishgandi. Original javob berganlar. Mana menda original javob berishga harakat qilaman. Menga eng yoqadigan jihati u odamda endi hammada har xil yo'nalish bo'ladi-da. Men biz uchun jurnalistikadan kirib kelganman. O'sha diniy voizlikka deyarli shu tomonga o'tib ketganman o'sha paytlar. Jurnalistikadan kirib kelganligim uchun jurnalistik ufurib turgandi. Hozirgi kunda ham menimcha o'sha voizlardan va juda ko'p misol tortishuvlarda, boshqalarda artistlar bilan bo'ladimi, boshqalar bilan bo'ladimi, eng faol ba'zi blogerlar deb yuborishyapti. Aslida bloger emas deb o'ylayman. U odamda ilmi, u odamda salohiyati yuqoriligini hamma tan oladi. Hattoki menimcha muxoliflari ham tan olsa kerak. Muxoliflari ham juda ko'p e'tirof etgan joyi bor.
har qanday kurashda ana shu oqibati xayrli bo'lishini o'ylab jangga kirishishiga qoyil qolaman. Mana bu noyob topilmas hodisada balkim kam ham imomlik qilgan u odam manimcha o'sha imomlik davri kam bo'lganligi uchun asosan xalqning ichida yurilganligi uchun jurnalistikada o'qiganligi uchun juda ko'p sohalarni birlashganini ko'ramanda hozir endi eng faol domlalarimizdan biri fikringiz rahmat Sodiq Yoqub assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh yaxshimisizlar tush sheri o'zlarining qalamlariga mansubmi javobdan javob uchun oldindan rahmat qaysi tush bo'lsa kerak o'rganchingizmi qayerda yo'q tush sheri deyaptilar ha o'sha Musohir akan o'g'illari Yusufxon Nurmatov tushimga kiring degan mazmundagi sahobalar haqida o'zim sherim o'zim o'qib berganman-ku anaqasini kim o'zi shu she'rni bilarsiz ikki qator yo'q uni ham yodlamaganman o'zi yozgansiz yodlamagansiz o'zi yozganini yodlamaydi o'zi odam man o'zi yozgan she'rlarni yodlaydigan odamlarga havas qilaman sizni tanlovingizmi o'sha bolani aytishi yo sizni tanlovingizmi yo'q o'zi menimcha u kompozitsiyasi ham tayyor bo'lgan qo'shiq bo'lgan boshqa odam o'qigan bo'lgan bu menimcha o'zi qo'shiq sotib olinadiyu sotib olib keyin aranjirovka boshqa ishlarni qildi man o'qib berganman telefonda o'qib berganman iPhone'da. Top. Adresiga tushgan deb o'ylaysizmi o'zingizni fikringiz man kimnidir kamsitmoqchi yoki yani, ko'layapti deb o'ylamay agar sizga qo'yib berilganda kim ijrosini xohlagan bo'lardingiz yo'q man endi Yusufxon taniganligim uchun u birinchidan bunaqa bo'lib ketmasdi agar u his qilmasa his qilgan demak uni his qila olganligingizni tushungansiz ha yosh deyishingiz mumkin boshqa deyishingiz mumkin lekin o'shani tanlagan o'shanga yurganligi va u yerda aytilayotgan odamlarni kimligini bilishi bor narsada bu muhim endi bu boshqa tomonlari hayotidagi boshqa jihatlarni aralashtirmaymiz faqat o'sha sahobalarni tanish masalasida menimcha Yusufxonda hammasi joyida rahmat mana bu yerda bitta savol juda ham kelsa ham bu savol bermaslikka o'tgan edim lekin bugun dindan islomdan yashash amaliyotidan uzoq bo'lmaganingiz uchun beraman Hayotjon Ergashev payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni tushingizda ko'rganmisiz debdilar ko'rsangiz nimadirsizdir shardi lekin bu yerda ko'rganmisiz degan savol bo'lgani uchun berdim va ko'rsangiz nimalar degan bo'lardingiz iltimos savolni o'qing har safar o'qimaysiz mana isboti har safar o'qimasligim o'zi ko'rilganini aytmaslik tavsiya qilinadi ko'p ulamolar tomonidan lekin mayli endi bir bilmadim kimgadir foyda bo'lar degan ma'noda aytyapman u yoqda bo'lganimda hali uzoq fonda ko'rinadiyu hamma shunaqa deydi o'zi yaqindan emas uzoqdan ko'ringanda o'sha yuz eslab qolinmaydigan darajada lekin qalb his qilib turadi shu payg'ambar alayhissalom degan narsa bo'lgan tushda lekin keyingi qismini hech qachon o'ylab ko'rmaganman va bunaqa savol o'ziga to'g'ri javob bera olmaydi hech kim ya'ni payg'ambar alayhissalom ko'rsangiz nima deysiz desa hozir aytaveradida odam lekin u paytda qanaqa holatga tushishini bilmaydi odam u man misol uchun boya Sidirov aytdim bitta topib qo'yganimda nima bo'ldi Sidirov golida misol uchun o'sha hayajonlangan bo'g'ilib qolgan odam payg'ambar alayhissalomni tushligini bilmaysizku uni rostdan ko'rgan bo'lasizku o'zi xayolan ham shoshib qoladi qalban ham bilib turasiz tushligini bilmagan undan keyin u siz rostdan ko'rib turgan paytingizda manimcha til ham aylanmasa kerak endi oxirgi bosqich shu deb o'ylayman yoki jur'at topilsa boshqa qilinsa vaziyat qanaqaligidan kelib turib o'sha paytdagi qalbni gaplari chiqadida hozir o'ylab topib chiroyli gaplar gapirgan bilan foydasi yo'q bunaqa dirdim bunaqa dirdim bunaqa deyolmaysan deymanda o'zimga o'zim man bitta qo'shimcha qilib ketsam tomoshabinlar uchun ham siz ham balki siz bilan fikrlashish uchun payg'ambarimizni ko'rish uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga yuzlanib turib biron bir savol berish uchun shu darajada nafaqat jism balki qalb ham pok bo'lishi kerak manimcha bilmadim xudoni hukmiga aralashishga haqqimiz yo'q manimcha hozirgi jamiyatimizda u darajada hali odam yo'q ko'p ko'rishadi yo'q
o'sha darajada jismi ham, qalbi ham qilayotgan ishlari ham poklik darajasidagi odam bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Bo'lmasa shu paytgacha ko'rishgan va aytganidek o'zini yo'qotib qo'ymasa savol berishim kerak. Men ko'p deb o'ylayman. Bunaqa odamlar bo'lmasa bunaqa osuda hayot bo'lmas. Kimmi? Mana birontasini ayta olasiz. Yo, men juda ko'p ko'rganlardan eshitganman, boshqa qilganman. Hattoki bir yigitni ko'rgan, boshqa statiya bilan o'tirgan bo'lib, xayrliga shuni payg'ambar alayhissalom ko'rdim. Shuni ko'rdim. Borib turib, "Yo Rasululloh, sizmisiz?" O'sha paytdagi holatida uni. "Ha" dedilar dedi. Shuni qarab turib, o'qigan bola, vodiyli bola biladi. Lekin bizni statiya emas. Keyin "Yo Rasululloh" qarab turganda, "Endi ketaman" deganimda nima deyish bilmadim-da. "Namoz o'qi" dedilar. Uyg'onib ketdim dedi. Mendan so'radi. "Nima qilay ekan? Nima degani bu?" tushdi. Bo'lar bo'pti-ku. Etilibdi bu. Yana nima dedim? Namoz o'qimaydigan bola edi-ku. Endi bilmayman, endi bu yerda sal boshqacharoq holat. O'qish o'qimasligini bilmasdim. Ya'ni nima? Yana bu izoh talab qiladigan narsa emas-ku. Misol uchun shunaqa gap bor o'zi qoidada. Payg'ambar alayhisolamni ko'rish, rasul payg'ambar alayhisolamni tiriklarini ko'rish bilan barobar deydi. Lekin misol uchun sunnatga muvofiq bo'lmagan, sunnatga ters gap yangrasa, u shaytonning gapi bo'lishi mumkin deyilgan. Chunki mana misol uchun payg'ambar alayhisolam ko'rdim, namoz o'qima, bo'ldi, sani ishing bitgan dedilar. Bo'ldi, o'qimasam bo'ladi desa, yo'q deyishadi olimlar. Chunki Rasulullohni ko'rish boshqa masala. Lekin meni gapimni demaganlar hadis davomida, faqat ko'rish haqida gap ketgan. Bu shaytonning gap bo'lishi ham mumkin. Shaytonning ovozi bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun sen oyat va hadisga teskari gap hujjat qila olmaysan deydi. Ya'ni avrama deganida. Payg'ambar tushlariga kirishlari mumkin va shunday gap ham gapirishlari mumkin deb hisoblanadi. Shunaqa bo'lganda o'tmishda kimlardir bo'lgan. Komit deyshadi ular qiyofasiga. Qiyofaga qiyofa boshqa, aytyapman-ku. Ovoz boshqa joydan yangragan bo'lishi mumkin. Ha, shunday nazar. Shuning uchun ovozni gapi bir xilla o'ziga o'zi bahona qilib, menga unaqa dedi, bunaqa dedi, tushimda ko'rdim, falon joyga bordim deb o'radiganlar bor-ku. Ularga hech qanday hujjat bo'lmaydi. Keyin boya soflik haqida gapirdingiz-ku. Qadimda xuddi shunaqa tush ko'rmoqchiman payg'ambar alayhisolam deb bir ustoz oldiga kelganda, talabalardan bittasi, "Sen" deydi, "uch qoshiq tuz ichib yot" dedi. Shunaqa topshiriq beradi. Bola ketadi. "Uch qoshiq tuz ichib yotadi." Ertasiga keladi, "Ko'rdingmi? Nima ko'rding?" desa, "Ko'rmadim payg'ambar." "Nima ko'rding?" "Suv ko'rdim faqat" dedi. "Shunaqa chanqasang ko'rasan" dedi. Tushunarli, rahmat. Xo'p, savol, cho'ntaklarida bir so'm pulsiz qolgan paytlari bo'lganmi? Agar bo'lgan bo'lsa, o'sha paytda irodalari bo'shashganmi? Cho'tki to'y nomradin til omad debdilar. Frenik Franco debdilar. Rahmat, sog' bo'ling. Endi bo'lgan, talabalikda ancha bo'lardi. Yayov ham yurib olgan joylarimiz bor. Tashkudan o'zbek filmga. U hammada bo'ladigan narsa. Tushkun holatga tushib bo'lmaydi unaqa paytda, ayniqsa yoshlikda. Qanaqa tushkun holatga? Undan ko'ra pul qidiriladi odam, pul topish kerak, yashash kerak-ku. Shuning uchun, lekin pulsiz pul ko'rmagan davrlarim, yana 5 yilga majburman o'tishga. O'sha davrda ko'rdim va odamlar pulsiz yashasa ham bo'lar ekan. O'zicha ko'p narsalarimiz o'sha rus kishi ekan dedim-da. Shunaqa kamtar yashasa ham bo'lar ekan dedim. Yaxshiroq onsoro yashaydi. Juda oson-da. Men unaqa demoqchi emasman, bir xil bo'lmaydi, lekin haddan tashqari ko'p ortiqcha narsalarimiz bor-da hayotda. Bu aniq. Farhod Rahmatov. Assalomu alaykum, shotketaver. Rahmat. Savolim, "Oh, mani vatanim" qo'shig'iga qo'shiq she'ri Xayrulloh Hamidovga tegishli deb eshitganman. Shu she'r yozilishi haqida gapirib bering dedilar. Shunaqami? Ha, meniki. 2007. Qo'yilma, yaxshi. So'z yoqadi menga. 2007-yil yozilgan. O'sha ko'p aytilgan. Abdurashdan ko'p aytib yuradi. O'sha vodiy ketayotgan paytimiz Abdurashdan o'zi bir marta so'ragan, bir shunaqa bir sof she'r yo'qmi? Hech qanaqa o'tmish yoki pafos. Tabiat haqida degan, telefonda yozganman, vodiyga ketayotgan. O'zi tabiat-ku endi, tog'larning orasi. Keyin SMS qilib ikkalasiga jo'natganman, Musohon aka bilan Abdurashga. Qo'qonga borgunimcha Musohon aka bastala bo'lganlar. Qo'yib berganlar. Telefondan tushunmaysiz-ku ovoz. U paytlar 2007, 2008. Keyin Abdurashga haligi uzukka ko'z tushganda tars etib tushdi. Qiziq tomoni, undan yaxshi vataniy qo'shiq hali chiqmadi menimcha. Men o'zim she'rim bo'lgan uchun aytmayapman, u boshqalarning mehnati ko'proq. Men boshdagi birinchi passni berganman, u o'rtada o'ynagan, hujumchiga oshirib bergan odamlar boshqa.
Yunan futbolga bola otdilar bor. O'qadayotgani gol deyorsiz kerak. O'qatda ham bosh deganisini. Assalomu alaykum. Savolim bu safar o'qilgan bo'lmasin ish qilib debdilar. Bu savol xullas savol mavzu shunday. Qirg'izistonlik Abdulla domla haqida fikringiz, ma'ruzalarini eshitib turasizmi debdilar. Iymon Sara deb nomlangan nikosida. Ajoyib domla. Men o'sha chiqqan paytimdagi o'zi mana shunaqa narsada hayot ben uyarıda yürüyen paytım bundan aldın, kırıp geçişimden aldın katta katta alım adamlar aldın barıp giden adamlar ait bir iş kendi bilmezsen biz kırganımızda uzunmuzca köçede hiç kim kalmadı adamlar götürdüler yani fikir bu gendi ki kayıtıp çıksak işte hazırat kaptılı halısı sana çıkıp yatıptı çünkü adam uzayı katta bu haber mesleği kere yani Salman'ın Farsi bir zikirme gibi kırgen, şu karıp koyan payeti başka sahaba koyan da tabiyenle kip durup, ey Salman, örgütün dinleyiniz, karıp koyan adam bariyle diyen bu ise, siz örgütmesiniz dinleme böyle de, siz yokasını şu yap durup, benden aldın hem bugün, benden keyin hem bugün, ne böyle de yapsan diye. Şu, din şuna kadar bu, çıkıp geliyor dedi de. Şu an ben şuna çıkkanımda, Abdullah Damlan'ı kop eşitişatken iken, eşittim, hali uslup, çüntürüş, juda yuqori saviyada shuning uchun hurmat qildim. Endi masalan uchun hali biz Sheralini eshitib qo'ygan avlodmizmi kattalar eski. Ma'ruza masalasida unaqa anaqa emasman. Chunki o'zim o'qiganligim uchun ham bunaqa yotib olib alohida bir yangilik sifatida eshitmayman. Ba'zida yangiliklar eshitganimda qoyil qolaman. Shuning uchun bu katta ketib emas, o'zi men chiqayotgan narsalarga befarq emassiz baribir. Ha, befarq emasman. Lekin o'zi zamon ham tezlashib ketdi. Buncha narsani eshitib ham bo'lmay, ulgurib bo'lmayapti. Abdulvosit qalaysan deb murojaat qilishibdi. Rahmat, yaxshiman. Xayrli Hamidov, sizga savolim shuki, hayot va o'lim o'rtasidagi vaqt qadri qanday? Iltimos, savolni bering, o'qing bu safar debdilar. Juda hayajon ergash. Muxlislarimiz falsafiy ekan. Endi Abdulla Qodiriydan misol keltiraman. Yaxshi javob bo'ladi menimcha. Ibrat bo'ladi hammamizga. O'tgan kunlari yozganlarida, o'tgan kunlar boshi shom azoni bilan boshlanadi. Bilasiz. Shu Marg'ilonga kelib qo'nishi bilan shom azoni eshitildi deydi va oxiri kumushni janozasi bilan tugagan. Janozani janoza namozini azoni bo'lmaydi. Tug'ilganda insonga azon aytiladi, namozi bo'lmaydi azonda, lekin o'zi aslida bu buniki, ikkalasiniki. Ya'ni buni azoni bu, buni namozi bu. O'rtada shu namoz bilan azonning o'rtasidagi vaqtni hayot degan juda tez o'tib ketadi degan. Juda tez o'tib ketishiga mana shu azon hamda namoz o'rtasidagi vaqt sifatida qaraydigan bo'lsak, juda ko'p qoyil-havaslardan voz kechamiz. Qisqa demoqchiman. Rahmat. Alisher Alisher deb nomlangan ikkovsidan assalomu alaykum. Savol. Xayrli aka, bizning milliy terma jamoasiga shu vaqtga qadar murabbiylik qilgan murabbiylarga qaysi savolni bergan bo'lardingiz? Javob uchun oldindan rahmat. Ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman debdilar Alisher Alisher. Shu yutqizgandan keyin oxiri jahon chempionatida qolib ketadi-ku. Qolib ketganda matbuot anjumaniga kelayotgan payti bo'ladi o'zi. Sekin chiqib jurnalistlar oldi. O'sha payt nimalarni o'ylaysizlar deb so'raydim keladi. Chunki boshqa narsalarga javob berishadi baribir. O'sha o'y, o'sha paytdagi tuyg'ular qiziq. O'z bormi o'sha paytda tuyg'ular o'shalar payt bo'ladimi? Shok bo'ladimi yoki? Shu ha savolingiz. Javobingiz. Xo'p. Prosta chilavek degan nikosida yig'lab Allohdan iltijo qilib so'ragan narsalari mumkin bo'lsa aytsinlar. Men o'zi odam boshiga musibat tushsa, og'ir dam tushganda shunaqa yig'laydi. Mana o'sha odam mazalar bo'lmay qolgan payti, keyin qizim o'sha tug'ilgan paytda bir qiynalib tug'ilgan, o'shanda shunaqa endi boshqa insonlar kabi juda katta tashvishga tushib qoladi-ku, inson oilaviy boshqa tushganda o'sha pandemiya davrida misol uchun onamiz ham sahar bo'lib turib o'sha o'tgan yili kasallikka chalindilar. O'sha paytlarda yig'lab so'raydi endi odam. Endi mayli hech kerakmi, kerak emasmi, gap unda emas. Lekin o'sha odam berk ko'chaga kirib qolganda Allohdan boshqasiga bormaydi-da, boshqa yo'l yo'q. Boshqa payt o'sha dunyo abadiyda yuraveramiz-da. Yaxshi ham shunaqa paytlar bo'ladiki, Alloh taolo o'zini eslatib turadi.
Feruzaxon Sobirovlar Shayx Hazratlari bilan radio eshitish vaqtida eng esda qoladigan va ko'p xotirlaydigan voqea bo'lganmi? Shayximizni yodimizga soling debdilar. Hazrat ko'p bo'lgan bunaqa voqea, ya'ni dastur chiqqandan keyin, tarqagandan keyin ba'zi e'tirozlar yangilagan paytda chaqirib, juda saviyali tarzda tushuntirgan paytlar ko'p bo'lgan. Bittasini aytaman, misol uchun, juda ruhi qattiq bo'lib ketyapti dasturni deganlar. Men aytganmanki, hali yoshmiz endi Hazratdek odamga Imom G'azzoliyni gapi boru, ular aytdilarki, Oyisha onamiz dan rivoyat keltirdilar. Oyisha onamiz payg'ambar alayhisalomga birinchi bo'lib vahiyda jannat xabarlari, keyin do'zax xabarlari tushdi. Oldin musulmonlar keladi, keyin kofirlar keladi. Xullas, yaxshilik oldin keladi. Yaxshi xush xabar oldin keladi, keyin vaidlar keladi. Shuning uchun amru ma'ruf nahiy munkar deydi. Yaxshilikka da'vat va munkardan qaytarish yomonlikda. Shuni o'zi aytib turibdi-da, 50 yillik bo'lish kerak. Sizda juda ko'payib ketdi bu narsa. Ko'p e'tirozlar eshityapmiz deganlarda. Men Imom G'azzoliyning mashhur gapi bor-u, hozir odamlarga jannatni gapirib bo'lmaydi, do'zax gapirish kerak, qalblar qotib ketgan degan-ku desam, men sizga payg'ambar alayhisolamdan dalil keltirsangiz, G'azzoliyni aytyapsiz dedilar. Keyin xo'p dedim, jim bo'ldim. Saldan keyin boshqa suhbat ketgandan keyin o'sha birinchi pora bor-ku, 30-chi pora. 30-chi pora asosan Makki suralar va qiyomat haqidagi ko'pi. Hazrat, savolim bor edi dedim. Boshqa savol deb o'yladilar, ular. O'sha dedilar, o'sha 30-chi porada boshidagi Makki suralarni o'zi aksarda nimaga qiyomatda alomatlari, qo'rqinchlari ko'p kelgan bo'lsa, yana boshladiz dedilar-da. Ya'ni mana shunaqa o'gitlar ko'p ta'sir qilardi, hani sal to'g'rilab olishimiz uchun. Deylik, shu o'gitlar bo'lmaganda, shu to'g'rilab turishlar bo'lmaganda, menimcha Qiziltepa vohliroq borardim-da. Rahmat ochiq javob berganingizga. Raskurtka Instagram deb yozib qo'yibdilar. Davron Fayziyev bilan nega sharh paytida ko'pincha tortishib qolasiz dedilar. Tortishib turasizlarmi? Yo'q, sharh paytida o'zi tortishimiz kerak. Davron o'ta saviyali, odobli yigit. Davron bilan suhbatlashgan odam Davronni o'zini avrasiga olib kira olmaydi. Davronlashadi ko'proq. Odobli bo'lishga majbur bo'ladi. Shuning uchun qaytanga Davron bilan tortishish qiyinroq. Shuning uchun hayron bo'ldim-da savolga. Davron bilan endi temalarda qarshi gapirish u tortishish emas, futbol sharhda bo'ladigan narsa. Normal holat. Normal holat ham emas Davron bilan, uncha bo'lmaydi demoqchiman. U darajada tortishish degan so'z ishlatish kerak emas. Masalan, xafa bo'lgani reaksiyasi seziladi. Men misol uchun menga ko'proq qarshi gapirishadi bolalar, men studiyada e'tibor beraman-da. Davron o'zi tabiati, undan cho'chish boshqa narsa emas. O'zi o'ta odobli, o'ta saviyali yigit bo'lganligi uchun gaplarni ham shunaqa bir tanlaydiki, biror bir odamga bir qalbiga qanaqa og'riq bo'lmaydi-da. Xo'p, o'ta odobli, o'zi tarbiyali sizchi? Men juda tarbiyasizman. Unga nisbatan. Yo, sharhlovchining masalasida mendan bilmayman. Kamdan kam bo'lsa kerak. Diyor yana bir ikkitalar bor. Biz kammiz o'zi. Qo'yib yuboradigan, boshqa qiladigan. Kallachilidansiz. Zidan bilan birga ketganmanmi, kim yo'qdi? Sizga beriladi deb o'ylamagan savolim berilibdi. Mana bitta To'laberdiyev Xurramov shunga yozilgan. Nega? Nechta xotiningiz bor? Shuni so'rayman debdilar. Nechta xotinlari bor? So'rayman debdilar. O'sha savolga javob bermayman. Malajiz, demak, javob bermaysizlar. Nima javob bermaysiz, shu aytib keting. Nima javob berasiz? Oilaviyga gapirmaymiz. Mayli, bu bilan uyga borganda bir shubhalansa. Siz javob oldinglar o'zi. Yo'q, uyga borganda bir shubhalansa. Men qaysini ishlaganmadimi? Xo'p, Maqsud Inagamov, xayrligiga bir savol bor. Faqat katta gapirish emas. Men PSJ o'yiniga kelaversalami deb yozganlar. Eli kirsa debdilar. Endi qaysiman? Mendan bitta bilet gastisi plus Schengen vizasi ham men bilan borasiz. Schengen vizasi ham men bilan borsalar bo'ldi, so'rab ko'ring, rahmat debdilar. Murod Inagamov, mabodo borasiz. Eng yaxshi savol shu ekan. Taklif.
Assalomu alaykum, xayrli aka. Sizni nima majbur qilyapti? LGBT tashkilotini targ'ibot qilayotgan Angliya Premier Ligasini sharhlab borishga. Xayrli aka, sizga nafaqat futbol sharhlovchisi, balki xolislik sari ishtirishida sehrli ovoz sohibi sifatida hurmat qilib, muxlislik qilaman. Savoldan xabar bo'lmayman, ammo meni bilishim bo'yicha LGBT bayrog'ini futbol atributkalariga aylanib bormoqda. Atributkalar. Bu yomon holat, men misol uchun o'zi ko'pincha o'ylayman, lekin bundan uncha emas. Sababi u tashkilotni boshqa anaqasi ham bor, ampluvasi ham bor, u inson huquqi bir boshqa narsalar bilan xas boshlanadi-yu. Lekin qo'shimcha qilib aytaman, futbol sharhlovchilariga tobora qiyin bo'lib borayotgani, ayniqsa bu narsalarni tushungan odamlar qiyin bo'lib borayotgani totalizatorlik masalasi ham bor-da, bizda yo'q-ku. Lekin bizga kirib keladigan bo'lsa, ertaga men tasavvur qila olmayman, rus sharhlovchilarini ko'raman-da, ular mana hozir ham ko'rsatuvlarda bir taxmin aytamiz, o'zimizning fikrlarimizni aytamiz-da. Bu tabiiy hozir-da. Lekin totalizator firmasi hozir o'zini kompaniyasi reklamasini beradigan bo'lsa va bizning gapimiz bilan xulosa qiladigan bo'lsa, o'ylanib ham qolasiz-da. G'alati. Shuning uchun endi nima qilamiz endi hozir futbolga hamma narsa futbolda bo'lgandan keyin biror narsa majbur qilmayaptimi sharhlashga siz? Yo'q, yo'q, futbolni alohida ajratib olaveraman, unaqa muammo yo'q. Oldin misol uchun pivola homiy bo'lgan, boshqa bo'lgan, misol uchun futbolchini ham o'ynagan, ba'zilari shtraf to'lasa ham berkitib o'ynagan, xira qilib o'ynagan. Hamma yo'lini topsa bo'ladi, men bunaqa qayg'u o'zimdan qayg'urmayman. Lekin bu mavzular juda kattarib ketayotgani, futboldan-da yuqori siyosat darajasi chiqib ketayotgani odamni xafa qilyapti. Lekin qo'shilaman fikrlariga. Lekin unaqa desa, hozir boshqa jabhalarda ham, ko'chada ham, falon narsalar sotiladigan joyda ham o'sha ko'chadan yurmaslik kerak bo'lib qoladi. Agar chuqur kiradigan bo'lsak. Shuning uchun ichida o'shani targ'ib bilan shug'ullanmasa, shu narsa noto'g'riligini bir qismi ishoralar bilan aytib turganimiz yaxshiroqdir. Tushunarli. Azimboy 0070 xayrli aka, iltimos so'rangchi. Xayrli akadan iltimos so'rangchi, oldingi iymon ta'mi bormikan? Iltimos, yangi, ya'ni halovatlari bormikan? Masalan, ibodatlar, Qur'on o'qishlarida xullas oldingi Xayrli Hamidovdan debdilar. Endi odam o'zgaruvchan. O'sha payt bordi, bo'lmaydi. Mashhur voqea bor. Xolid ibn Valid jangga kirayotgan paytda bir rimlik askar, adashmasam, yaxshilab tushuntirganlardan keyin kiraman deydi. Faqat kirgandan keyin men juda ko'p yomon ishlar qilganman u deydi. Bola. Sen hozir kirsang mendan toza bo'lasan deydi. Chunki men kirganimdan keyin ancha ishlar qildim deydi. Shu yigit bu tomonda urushib vafot etgan, shahid bo'lgan va o'shanda kam yashab ko'p narsa olib ketdi deyishgan. Boshi boshqacha baribir. Hamma narsada o'sha ta'm xususida gap ketayotgan bo'lsa, birinchi marotaba ta'mini totgan narsangizni uni topa olmaysizda. Keyin ham qidirasiz-ku. Masalan, eski nostalgiya narsalarini eshitsangiz, boshqa qilsangiz ta'sirlanasiz, lekin u paytdagi mutlaq u paytga tusha olmaysizda. Shuning uchun iymon ta'mi faqatgina bir yillar o'tgandan keyin sog'inch, armon, odamlar o'rtasidagi muomalalarda aralashib qaytib qoladi bir-bir. Ya'ni bu albatta ibodatda o'zida emas, umuman umrni o'ylashda, umr o'tayotganini o'ylashda, keyin kechagina yonimizda yurgan odamlarni yo'qotganimizni his qilib, Abdulla akaning yaxshi sheri bor. Yer ustidagi do'stlarimdan ko'ra ostidagilar ko'payib ketdi degan. Buni his qilishni boshlagandan keyin odamda tabiiyki o'sha iymon ta'mi yana qaytadi. Shu rahmat. Sobiq ish joyingiz, ya'ni sportning saviyasi nega bunchalik past tushdi? Shu haqida ikki og'iz fikringizni bildirsangiz, debdilar. Birinchidan, men o'zim umuman sport kanali ham, televideniya ham, yana boshqa o'zim ishlab ketgan joylar haqida gapirishni etikaga zid deb bilaman. To'g'ri. Keyin saviyasi masalasi keladigan bo'lsak, hozir sport kanali Italiya chempionatini, Yevropa Chempionlar Ligasini sotib oldi. Tabiiyki, shuncha yildan beri bu huquq sport kanalida bo'lmagandan keyin sharhlovchilar bu tomondagi sharhlarga sekin-sekin kirishlariga to'g'ri keladi. Ya'ni saviya aslida bor va uni yana qaytalab, iymon ta'miga o'xshab turib, qaytalab olishlari talab etiladi. Ya'ni kadrlar menimcha yetarli va uddasidan chiqishadi deb o'ylayman. Assalomu alaykum, xayrli aka. Yoz esizdami?
o'sha paytlar futboldan ketgan paytlaringiz, futbol harom degandingiz. Adashmasam, o'qituvchi hisob qo'ydilar. Shunda rosa shuni hazm qila olmaganman. Savol, shundan fikrlashingiz nimalarga asos bo'lgan? O'shanda fikrlashingiz demoqchilar. Oldindan rahmat. Futbol harom demaganman. Keyin men futboldan bir narsani bo'ladi-yu, misol uchun bu sohaga o'tdim. Endi futbol tashadim emas, men telingdan ketganman, ketkazgan. Ya'ni yo uni yo buni qil degani, men futbol sharhlayman, bo'l to'xtatdim deganimda ham ketkazgandan keyin ketganman o'z aslida. Hech qanaqa va futbol muxlis bo'lib qolganman ham, yo'da ham, boshqada ham birga o'tirganlar ham biladi. Jahon chempionati, Yevro chempionatidan qaraq ko'rganimizni kechasi bilan sharhlovchining ovozini o'chirib qo'yib, chunki ertalab ishga chiqadiganlar ko'rmaydiganlar. Shuning uchun men doimo futbolga munosabatim bir xil bo'lgan, faqat bitta narsa bor, o'shaqa tushunishadi. Men ajabo degan narsa o'qiganman. O'sha paytda endi trendi bo'lgan ajabo bir daqiqa teatrda falonchi o'tirasan, lekin Qur'onga bir daqiqani sarflamaysan deb qiyosan ketadi-yu. O'sha yerda bir yarim soat futbol tomosha qilasan, lekin misol uchun bir yarim soatlik tarovihga chiqmaysan, misol uchun harom degani emasdi. Ya'ni halol narsani ham aytish mumkin bu misolda keltirishda. Misol uchun ovqat uchun tinmay yugurasan, sarson bo'lasan, farzandlarim deysanu, lekin Alloh taoloni eslamaysan deganda farzand harom emas, to'g'rimi? Shuni nisbiy tushunchalar. Ha, yo'q. Ya'ni shunga ajratdingmi vaqt? Bunga ham ajrat degan ma'noda gapirilgan aslida. Shunga ajratyapsan-u, bu bundan muhim emasligi aniq, endi muhim emasligi aniq. Lekin muhim emas bo'lgan narsaga shuncha vaqt ajratib, bu muhim narsani tashlab qo'yyapsan, shunga hayratdaman, ajabo deganmi? Shu nimagadir ham bir ikkita odamlardan ham eshitganman. Futbol shunaqa degan so'z, yo'q, unaqa demaganman. Shuncha adashmasam deb qo'yibdilar bular ham. Oxirgi savol, iymon iymon. Assalomu alaykum, Cho'tki TV va Xayrulla Hamidov. Avval bir masalalar bor edi. Iloji bo'lsa shuni aytib bersangiz. Qiz asraguncha tuz asragan, asragan yaxshi degan. Oldindan rahmat deydilar. Qizni tarbiyasi mas'uliyati og'irligi uchun aytilgandi. Chunki jannat ham o'zi qiyin narsaga beriladi, bor. O'g'il farzandga bog'lab aytilmaganda, endi o'g'ilni ham tarbiyalasa, boshqa qilsa, boshiga toj kiydirishi bor. Lekin jannat onalar oyoq ostida deyilgan, u ham ayol kishi. Va qiz farzand, ba'zi nodir hadislarda bitta qizni ham tarbiyalab, egasiga yaxshi soliha qilib yetkazsa ne mashaqqati bordi. Mashaqqatini ko'ryapmiz hayotda. Shuning uchun ham endi o'zini qizida shuncha qiynalsa, boshqa qizni asrash agar ma'nosida ketsa, yanada mas'uliyat ko'proq bo'ladi-da. Uning nasabini bilish kerak. Kimni emib qo'ygan, boshqa bo'lgan, juda ko'p narsalar bor-da, yetim agar asrasa, qarindoshi. Bu qiz asramagin, tuz asragin degan ma'noda aytilmagan. Qiz asrashni og'irligini tushuntirish uchun aytilgan. Tushunsak bo'ladi. Shunday, rahmat. Yana bir bor eslatib o'tamiz, Cho'tki TV kanali suhbatdoshimiz Xayrulla Hamidov yakka mekka loyihasida mehmon bo'ldilar va albatta bu suratga oladigan manzil bu Bashkent restorani. Ala diabet, saxr kasalliklari uchun, qandli diabet uchun foydali dori vositasi tabiiy 50-55 ming so'm turadi. Qolaversa, honeymoon asallari ko'p dardlarga shifo bo'ladi degan va'dani berishadi va albatta tabiiy asal vositasi. Bugungi suhbat uchun, bugungi savolga berilgan javoblar uchun, ketkizgan vaqtingiz uchun katta rahmat Xayrulla aka. Bugungi suhbatdan boshqa suhbatlardagi farqini aytib bersiz. Yaxshimi, yomonmi? Ya'niki bugungi kunga qadar boshqa TV-larda ham bo'lgan suhbatlar, ana shu boshqa internet tarmoqlaridagi TV-lardan Cho'tki TV-ni farqlari nima deb sezildi sizga? Endi men misol uchun mana bu muxlislarni savolini o'qigunizgacha bir soatmi, tepadagi bir soat edi. Men o'zi shunaqa intervyularni xohlayman ko'pincha, intervyu haqida gapiradigan bo'lsam. Intervyu shunaqa bo'lsa-ki, mehmonni javobidan kelib chiqib davom etib ketsa, ya'ni suhbatlashasiz. Bizda ko'p intervyularni ko'raman, o'zim ham qatnashgan ko'p intervyularda tayyorlangan savollar bo'ladi asosanda, chunki bu yaxshi emasdi. Bu umuman intervyuer ishi emas. Intervyuer ishi ochib berish kerak, masalan, oxirigacha so'rib borish kerak. Shu masalada o'sha dastlabki bir soat men uchun juda ham mazmunli kechdi. Bu yoqqa endi muxlislarning bir savoli bor edi, uni o'qimasangiz bo'lmasdi. Buni ham to'g'ri qabul qildim. Bu to'g'ri qabul qilish bo'yicha mutaxassisman. Shuning uchun albatta boshqalardan shu jihati ajralib turdi.
Bana rahmetim koysam doğru böyledim. Rahmet. Siz bilen bize kongrolaşıp yaklaşkanımızdan giden, bize bugün sohbet bir işe razı bulganızdan giden, uz yettiyiz, ben tayarlandım dediyiz. Tayarlanış canayanızda bir yakın iki gününüz geçen, bana şu bu olamayın şu sualı verseydi digen sual bugün, kalbizden otken ben vermedim şu sualı. Yo, ben ona otmadım. Kanaka sual vererken digen bana da oyladım. Ben fark edemiyor sual cevaptı John Lee'de. Ne kadar korkuluyum olup geçen o. Lekin baya nümendir ettim ki o şey mazmunda oyladım. Halis eserini oyladım. Uyadığı künlerini oyladım. Şunlar kaytarılsa kere degen fikrim var idi. Kaytarıldı yani. Uzman okudum da. 500'den 600'de sual durgen ki hemen okumadım. Köz yürütürken de köpçeliği sağlam bir mevdu o da. Oman bazı böyle ben. Tınç yürüse böyle degen de yıktı. Şunun için ona kadar ötmedi. Utmagan taqdirda ham men o'zim hali ko'p gapirganligim uchun sharhlovchilik ko'p gapiradi. Ikkita o'yinni vaqti ketdi-da hozir. O'zim baribir istagan narsani savolga aloqasi bo'lmagan holatda ham olib kelib oladigan odatim bor. Shunaqa qildimmi deb o'ylayman. Ya'ni sizni savolingiz qiziq muhim bo'lmagan menga. Men buni aytishim kerak degan narsani aytdim-da. Hozir esimda yo'q, lekin hayotimdan o'tgan narsalar tushunarli. Eng sizga og'riqli jarayonni hissim bergan savol, og'ir botgan savol. Og'ir botgan savol. Ya'ni ma'qul kelmagan savol. Ma'qul kelmagan savol bo'lmadi. Xo'p, xuddi shuning aksicha eng ma'qul kelgan savol. Bugungi Parij. Parij. Bu taklif edi, savollar ichida. Ha, men savolda yangradim menga bor, borasizmi degan yo'q savol bo'lmadi. Hazil. En yaxshi savol. Deylik, men misol uchun odamni ochishga xizmat qilgan narsa, o'sha iymon lazzati haqida savol. Ta'ma. Chunki bu savolni berguncha odam ko'p narsani fikrlash kerak edi. Ya'ni men savol bergan odamni nuqtai nazaridan qarab aytayapman. O'zidan o'zi berib yubormaganda buni tushunib, nimandir aytmoqchi bo'lib berilgan savol. Agar shunga yarasha javob bera olgan bo'lsam xursandman. Eplon bo'lgan bo'lsam rost bo'ladi. Chinarli. Demak, har ko'rsatuvimizda e'lon qilib kelayotganimiz bu bizlar bilan hamkorlik qilayotgan homiylarimiz. Bu yuqorida bir narsani aytib o'tdingiz. Aynan buni manzili sizni onajoningizga olib borib yetkazsangiz, mana shu allergiya diabet dori vositasi qandli diabet kasalligi bilan kasallanganlar uchun foydali deyishadi va shu bois men sizga buni taqdim etaman. Biz homiyimiz nomidan marhamat qilasiz. Onajonga yetkazasiz buni. Buni endi o'zingiz bilasiz, bu ham juda ham foydali vositalar bor. Ya'ni bu yerda mana ko'p narsalar ta'kidlab o'tilgan. Asabga, asab tizimlariga, hazm tizimlariga, yurak uyushlariga juda ham ko'p narsalar yozilgan bu yerda. Vaqtimiz chegaralangan, shuning uchun honeymoon asallari, bu ham tabiiy vosita, buni ham sizga taqdim etamiz. Biz kerakmi? Qaysi biri ko'proq muhimroq? Qaysi narsaga foydalanasiz buni? Immuniteti ko'tarilgan yaxshi. Charchoq, holsizlik, kam quvvatli bo'ladi. Kechasi bilan futbol asab tinchlantiradi, bu juda muhim. Asabiz joyda emas deb o'ylaysiz. Yurak urishi, yurak yaxshi, qon tomir normal. Endi mashhur gap yozishadi bilmadim. Hammaga ta'sir qilish uchun mana erkaklardagi holatlari bor. Bu ham kerak sizga. Yo'q, o'zi menimcha hammaga kerak-ku, lekin erkaklar nozik nuqtasi bo'lganligi uchun ko'pincha aytishadi, agar shu tomondan foydali bo'lsa. Bo'lsin, foydasi tegsin. Xayrligi yana bir bor sizga kattakon rahmat. Sizni kuzatayotgan kuzatuvchilaringiz bor, bizning muxlislarimiz bor. Mana shu siz bilan bo'lgan suhbatdan keyin sizga muxlisga aylanayotganlar bor. Shularga va albatta boy yuqorida iltimos qilib o'tishgandim, musofirlarga tilak va niyatlaringiz. Avvalambor, musofirlardan boshladik. Musofirchilikda yurgan har bir vatandoshimiz avvalambor kasbi haloliga Alloh taolo o'zi baraka bersin. Muhimi shu farzandlari diydoriga to'ysin kelib, boshqa nima deymiz ularni orzusi ham boshqasi ham shu hech kim havas qilgandan yurmaydi deb o'ylayman. Bir aylanib yurgan joyi yo'q. Shuning uchun vatanga tezroq qaytishlarini va Xudo xolasa bir keyingi 5 yillikdami deymiz, boshqa deymiz. Mana shunaqa tilaklarni bildirmasingiz istardim. Hamma shu vatanni o'zida shu ish joyi aniq bo'lib turib faoliyat yuritsa degan niyatim bor. Endi hozir mana shu og'ir damlarni bir boshdan kechirib,
asosiy halol kordan bir farzandlarni tarbiya qilishadi. Yaxshi umiddamiz. Vatandoshlarimizga nima deyman endi doimo iymon, insofda, e'tiqodda yurishimizni tilab qolaman. To'g'risi men yurishingizni deb yuborishga qo'rqaman. Juda boshqacha oldingidan boshqacha odamga aylanganman bu masalada. Hammamizga Alloh taolo o'zini hidoyatdan adashib ketmasligini so'rab qolaman. Chunki bu muhim. Keyin boshqa ishlar bo'laveradi. Mana shu muhimini ushlasak, xudo xolasa jamiyatimiz ham ravnaq topadi. Sizlarga rahmat. Sizga kattakon rahmat. Yana bir bor aytib o'taman. Ismim Abdulaziz Chotki TV kanali Bashkent restoranida Xayrulla Hamid bilan suhbat qildik. Biz qilgan suhbatimiz natijasi quloqlaringizga, qalbingizga riyo kibr emas, ezgulik olib kelishiga umid qilamiz. Chuqur gapirgan bilar ekan mana. Hammanglar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi safar yana mazmunli suhbatdosh tanlashlikka niyat qilamiz. Salomat bo'linglar.